اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Navbatdagi suhbatimiz inshaalloh turkum ba'zi suhbatlarning debochasi bo'ladi inshaalloh taolo. Turkum suhbatlarimizning nomini Rasul atrofidagi ayollar nomi bilan nomlashni ma'qul topdim. Xususan ba'zi opa-singillarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning atroflaridagi ayollar mavzusini gaplashsak, shuni suhbat qilsak degan taklifni qilgandilar. Menga ma'qul taklif bo'ldi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning atrofidagi ayollar haqida inshaalloh taolo turkum suhbatlarini qilamiz. Avvalo bu suhbatlarda Hadicha onamizdan boshlab Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning xonadonlaridagi ayollar va sahobiya ayollar haqida Alloh qodir qilganicha inshaalloh suhbatlashamiz. Suhbatning debochasi bugun mana yangi ilk bu suhbatga qadam qo'yishdan oldin islomdan oldingi ayol tushunchasi, islomdan oldingi jamiyatlarda ayolning o'rni, mavqifi to'g'risida bir qisqaroq suhbatlashamiz. Safardaman, safar jarayonida bugun sal ishimiz ko'proq bo'lganligiga kechiroq bo'lsa ham bu suhbatni boshlab qo'yishlikni reja qildim. Inshaalloh xayrli, barakotli kechalardamiz. Bu suhbatlarimizni Haq taolo o'zi manfaatli qilsin. Islomda ayol yoki islomgacha bo'lgan ayol tushunchasi nimadan iborat bo'lgan? Inson zoti islom ta'limotlaridan uzoq bo'lgan davrlarda ayolga qanday munosabat bildirgan? Har doim ayol profili, ayol shaxsiyati jamiyat uchun xuddiki or masalasi bo'lgan. Ya'ni ayolga qaragan e'tibor unga nisbatan har doim past nazar bilan qarashlikni sababchisi bo'lgan. Islomgacha bo'lgan davrlarda ayolning holi, ayolga nisbatan bo'lgan muomala juda ham xunuk, juda ham bir ayanchli shaklda bo'lgan. Xususan Yunon falsafasiga, Yunon siyosatiga qaraganimizda Yunonlar inson zoti uchun bir kir tamg'a sifatida ayolga baho berishgan. Ularning nazdida ayol shajaratun masmuma, zaharli daraxt sifatida qaralgan. Ular aytishganki, shayton amali, ya'ni shaytondan tarqagan bir mahluqot sifatida ayolga munosabat bildirishgan va ular ayolni deyishgan. Qadimgi Yunon sistemasi, madaniyat bizdan, falsafa bizdan deb gapiradigan o'sha bugungi kunda Yunon falsafalarini o'zlariga peshvo qilib gapirayotgan neo jadidchilar bilib qo'ysinki, o'sha Yunon falsafasining otalari bo'lgan Yunonlar ayolni zaharli daraxt, amali shayton, shaytonning bir samarasi, shaytondan tarqagan bir maxluqot, mavjudot deb qarashgan va aytishganki, ayolni har qanday narsaga sotsang foyda qilasan deyishgan.
ayoldan qutulsang, ayolni sotib olasang, o'sha seni foydang, har qanday narsaga sotsa bo'laveradi degan tushunchada bo'lishgan. Rimliklar islomdan oldingi vaziyatni aytayapmiz. Rim imperatorligi 1,5 million yil dunyoda so'ragan. 1,5 million yil dunyoda askariy quvvat bilan, iqtisodiy, madaniy, ijtimoiy quvvat bilan dunyoni boshqargan, dunyoning gegemon davlati hisoblangan. Shu davlatda ayolga nisbatan munosabat shunday bo'lgan. Ayol bu ruhi yo'q mavjudot deyishgan. Ruh yo'q unda deyishgan. Erkakda ruh bor, ayolning ruhi yo'q deyishgan va ayolning ruhi yo'q, sezgi organlari yo'q, ya'ni sezib his qiladigan mavjudot emas bu ayol deyishgan va ozgina xatosi uchun, bir og'iz qo'lga tushib qolgan jinoyati uchun turli tuman azob berib ayollarni o'ldirishgan. O'shalardan bittasi qaynagan zaytun yog'ini ustidan quyishgan. Ayolning ustidan qaynagan zaytun yog'ini quyib, shu orqali o'ldirishgan. Ayolga nisbatan eng xunuk, eng jirkanch ishlarni qilishgan. Rimliklar ayollarni yuvinishga yo'l qo'yishmagan. Ayol dunyo matosida manfaatlanadigan bir mol sifatida taqdim qilishgan. Eski Rum imperiyasining tushunchasidagi ayol. Xitoyliklar ayolga ta'rif berarkan aytishganki, saodatni yuvib yuboradigan alamli suv deyishgan. Bir inson saodatga erishgan bo'lsa, shu saodatni yuboradigan narsa ayol deb ta'rif berishgan va xitoyliklarning, qadimgi xitoyliklarning siyosatiga ko'ra, agar ayolning eri o'lsa, ayolga yashash huquqi berilmaydi deyishgan va uni tiriklayin eri bilan birga ko'mishgan. Hindlarda, qadimgi hindlarda ayolga nisbatan ta'rif berganda aytishganki, ayol zoti deyishgan. Ayol zoti o'limdan ham, jahannamdan ham, zahardan ham, bu kobra ilondan ham, o'tdan, otashdan ham yomonroq deyishgan. Va ayolga bular ham eri o'lgandan keyin yashashlik huquqi yo'q deyishgan va eri bilan birga o'sha jasadni olib borib yoqib yuborishgan. Jasadiga, erining jasadiga yoniga yotqizishib, uni ham tiriklayin yoqishgan. Mana avvalgi siyosatlarda, islomdan oldingi insoniyat, bashariyatning madaniyat davosidagi tuzumlardagi holat. Forslarda bu forslarning dini, din sifatida, otashparastlik dini sifatida zartoshlikni targ'ib qilishgan. Zartosht Ahromazda degan o'zlarining dinlarini majmuasi bor. O'sha majmua yillar mobaynida. Dinlar o'sha kitobda to'planib kelingan. Va u kitobga ko'ra fors erkaklari o'zlariga mahram bo'lgan har qanday ayol bilan uylanishga o'zlarini haqli deb bilishgan. Va hatto aytishganki, men qizimni deyishgan, balog'atiga yetgandan keyin nimaga birovga berib yuboraman deyishgan. O'zim uylanaman unga deyishgan. O'zi otasi qiziga uylangan. Akasi singlisiga uylangan. Hatto otasi vafot topsa onasiga ham uylanishgan. Forslarda o'sha zardo'shlikni ta'limotiga ko'ra mahram nomahram degan tushuncha bo'lmagan. Barcha mahramlar istisnosiz nikohiga olinavergan. O'g'il onasini, dadasi o'zini qizini, akasi o'zini singlisini nikohiga olavergan. Va ayolga nisbatan erkaklar xohlagan hukmni ijro qila olishlik huquqi bo'lgan. Masalan, er xotinini o'limga hukm qilib, o'zi o'ldirib yuborishi mumkin bo'lgan. Forslardagi holat.
Endi Yahudiy millati, Yahudiylarning o'zlarini to'qilgan dillariga ko'ra ayolga nisbatan munosabat ayolni la'natlangan mavjudot sifatida qaragan Yahudiylar. Yahudiy millati, Yahudiy diniga oid tushunchalarda ayol la'natlangan mavjudot sifatida qaralgan. U o'sha ig'voning asoschisi sifatida e'tibor qilingan ayolga. Bu ig'voning asoschisi xotindan uzoq yur degan tushunchani Yahudiylar dinidan tarqatilgan. Va ayol kishi uzrli holatida, hayz ko'rgan holatida uni najas deb e'tibor qaratishgan. Biror idishni ushlasa, idishni tashlab olishgan. Burchakka o'sha uvadalarga o'rab to o'sha uzrlik muddati tugagunga qadar hech kim yaqinlashmagan, salom bermagan, yuzini ko'rmagan, xullas achitib burchakda dabdalasini chiqarishgan ayolni yahudlarning tushunchasi. Va yahudlar ayol kishining uzrli holatida najas ekan degan tushunchani tarqatishib, uni ushlash, unga nisbatan o'zlarini qo'shtirno ichidagi fiqhlarini joriy qilishayotgan paytida ayolning uzrli holatini tashqaridan bilib bo'lmaydi-yu, qanday qilib uni bilamiz deganda labiga pomada surtib qo'yishgan. Ha, labiga pomada surtagandan, ha, bu uzrli ekan bu, hozir unga tegib bo'lmaydi, uni narsasini yeb bo'lmaydi qilib shundan belgi qo'yishgan. Keyin nima bo'ldi? Hammaga moda bo'lib ketdi bu. Siz nimaga ergashayotganingizga e'tibor berishingiz kerak. Inson doim taqlid qilar ekan, o'zi mag'lub bo'layotgan tushunchalarga taqlid qiladi. Siz mag'lub holatingizda xuda behudaga, sizga ma'nosi bor yo'g'iga qaramasdan turib ergashishingiz sizni mag'lub tushunchadagi odam qilib qo'yadi. Ayollarimizga shu narsani yaxshi singdirishimiz kerak. Poshnasi baland tuflilarni kiyib olishadi. Poshnasi baland tufli. Toshga o'shanda yurib mazaqi bo'lsa. Ya'ni o'tda odamni charchatib tashlaydigan narsa, u ayollar o'zlari ham biladi. Nima emish? Qomatini ushlarmish. Qomat ushlamaydi u, sizni qiynaydi u. U poshnasi baland tufli qayerdan kelgan bilasizmi? Qayerdan kelgan? Poshnasi baland tufli Fransiyadan kelgan. Fransuzlar axlatxonalari bo'lmagan. Hojatxonalari bo'lmagan. Ular hojatlarini o'sha bitta lataga qilib ko'chaga otishgan. Ko'chalar axlat bo'lib ketganligidan ayollar tuflilari baland tufli kiyib yurishgan oyoqqa najosat tegmasin deb. Kir bo'lmasin, loy bo'lmasin oyog'im deb. Buni moda qilib kiyib yurishibdi hozir. Nimani iste'mol qilayotganingizga, nimaga ergashayotganingizga ilmiy asosda qarab qo'yishimiz kerak. Labini qizilga bo'yab qo'yishlik u qizning uzrli ekanligiga dalolat bo'lgan yahudlarning dinida. Darrov labini qizilga bo'yab qo'ylaring, yana mabodo biror narsani ushlab qo'ysa najos qilib qo'ymasin deb ayolni chekkalashlik uchun bunaqa xorlashgan. O'sha xorlikni bugun moda qilib yurishibdi odamlar. Ha, insondagi tushunchalar to'g'ri maslak bilan sug'orilmasa ekan nomus qilinadigan narsalar bilan odamlar faxrlana boshlaydi. Uyaladigan, xijolat qiladigan narsalar. Lekin faxrlanib labini bo'yab yuradi odamlar. Ayollar kimga taqlid qilayotganligini bilmaydi. Kimga taqlid qilyapti? Poshnasi baland tuflini kiyib oladi. U Fransiyada najosatdan saqlanishlik uchun oyog'ini uchida yurishlik uchun qilingan uni. Bugun taqtuq erkaklarni o'ziga jalb qilishlik uchun bu ishlarni qilishadi. Nima emish? Figurasini yaxshi ushlab turarmish. To'g'ri. Nasroniylar nazdida ayol nima bo'lgan? Ayolni nasroniylar chalik xorlagan tuzum bo'lmagan. Qadimda va bugungi kunda ham shu ko'ramiz, hozir davomida kelaman gaplarni. Nasroniylarni 586-yilda
Fransiyada alohida mu'tamarlari bo'lgan, ya'ni majlis qilishgan. Nasroniy diniga oid rohiblar 586-yilda Fransiyada katta majlis o'tkazishgan. Majlisning bosh mavzusi ayol. Ayol. Nima deyishgan? Ayol insonmi, insonmasmi? Savol shu savolni hal qilishlik uchun butun boshli xristian dini, nasroniy diniga oid kattalar to'plangan, rohiblar, poplar to'plangan. Ayol insonmi yoki g'ayri insonmi? Yoki ayolda ruh bormi yoki ruh yo'qmi? Agar ayolning ruhi bo'lsa, uning ruhi hayvoniy ruhmi yoki insoniy ruhmi? Mana shu 3-4 ta savolni butun majlisning asosiy mavzusi sifatida o'rtaga qo'yishgan, rosa qattiq katta tortishuvlar bo'lgan, o'zaro ovoz berishlar, bu inson emas, inson ruhi yo'q, ruhi bor, bo'lsa hayvon ruhda bu, inson emas bu degan tortishuvlarga o'rtaga qo'yishgan xotin ayol kishini. Bu yolg'on gap emas, bu 586-yilda Fransiyada bo'lib o'tgan majlisning qatnashchilari nomlarigacha turibdi tarixda. Islom ayolni xorlaydi deyotganda bir tarixingizga nazar solib qo'ying. Islomga tosh otayotganlar, kimning surnayi bo'layotganiga ham bir e'tibor qaratib qo'ysin. Islom ayolga qanday e'tibor qaratgan, bu qullikdan, bu xorlikdan qanday qilib qutqarib olib chiqqanligini hozir isboti bilan ko'rsatamiz. 586-yildagi o'sha Fransiyada bo'lib o'tgan mu'tamarda, majlisda oxiri qaror qabul qilingan. Qarorga ko'ra ayol kishini inson sifatida qabul qilishga, ha bu ham inson ekan, odam inson zotidan ekan, lekin faqat erkaklar uchun xizmatga yaratilgan. Boshqa buni hech qanday fazilatli joyi yo'q. Bu bizni molimiz deyishgan. Erkaklarning moli bu. O'shanga yarasha munosabat ko'rsatilgan. Yana inglizlarni Angliya parlamentida 8-asrning o'rtalarida podsho o'sha Inglitaraning inglizlarning podshosi ayoldan o'sha yangi ahd deydi Injilni o'zgartirilgan ta'rifi. Yangi ahdga ko'ra ayol najosat deya qaror qabul qilgan parlamentda. Davlat siyosati o'sha tanlangan odamlar orasida ovozga qo'yishib, Injilga ko'ra ayol najosat deb hukm qilishgan. Nasroniylarning qilgan ishi. Fransiyada bu odam inson uchun yaratilgan, erkaklar uchun yaratilgan maxluq deyishgan, ruhi bormi, ruhi bo'lsa hayvon ruhmi, o'zi insonmi, insonmasmi deb o'rtaga qo'yishib, ayolni holatini tahlil qilishgan. Va shunga ko'ra ayolga munosabat qaratishgan. Nasroniylar singari ayollarni xorlagan millat yo'q. Shunaqa xorlashgan qadimda. Bugungi kunga ham kelamiz inshaalloh. Islomdan oldin arablar qanday qaragan ayolga nisbatan islomdan oldin arablarning tushunchasi qanday bo'lgan? Islomdan oldin arablar ayolni o'lim jarchisi deyishgan. Va ba'zi qabilalar bu ayol sifatidan biz or-nomusga qolamiz deb, biz mabodo urush janglarda ayol dushmanning qo'liga tushib qolsa, erkaklarga nisbatan or-nomus keltiradi,
ot minolmaydi, qilich chopolmaydi, jang maydonida faqat va faqat bizga nomus keltiradi deb tug'ilgan zahoti ayollarni ko'mishlikka urinishgan. Shirin G'afurova nasroniylar millat emas taqsir debdilar. Shirin G'afurova nasroniylar millat. Millatni ma'nosini ko'rib oling arab tilidan. Millat, ummat hammasi bir xil ma'noni bildiradi. Xo'p. Demak, yuqorida ko'rib chiqqanimizdek, islomga junol ayolga junollar zaharli daraxt sifatida qarashgan ekan. Uni shaytonning bir amali, shaytondan bo'lgan bir narsa deyishgan ekan. Xohlagan narsangga sotib olsang, foyda qilasan deyishgan ekan. Xohlagan narsangga sotib ol, foyda qilasan deyishgan ekan. Rumliklar u ayolning ruhi yo'q, faqat erkak uchun yaratilgan deb uni turli tuman azoblar bilan o'ldirishgan. Turli tuman azoblar bilan o'ldirishgan. Hatto ba'zi o'sha azoblardan bittasi qaynagan zaytun yog'ini ustiga qo'yib o'ldirishgan ekan. Xitoyliklar uni saodat, ya'ni baxtni yuvib yuboradigan achchiq suv deb ta'rif berishgan ekan va eri o'lsa, xotinga yashashga haqqi yo'q deb uni erining jasadiga qo'shib ko'mishgan ekan. Hindlar uni o'limdan, jahannamdan afg'oniy, ya'ni ilondan ham battar narsa deyishgan ekan. Ayolni ilonga o'xshatishlik shu hindlardan tarqagan bir gaplarga ham borar ekan. Va hindlar ham eri o'lsa, xotinni tiriklayin er bilan birga jasadini yoqishar ekan. Forslar xotinni huquqi yo'q. Har qanday holatda ham xotinni mahram, nomahram tushunchasi yo'q. Dadasi qizini, akasi singlisini, o'g'li onasini nikohiga olavergan ekan, bu zardo'shlik dinida bor. Shuning uchun zardo'shchilik dinini targ'ib qilayotgan paytida biroz o'ylanish kerak. Nimani targ'ib qilyapkanligini. Unda ham haqiqatlar bor-ku demaslik kerak. Bizga yetadi islomdagi haqiqatlarimiz. Biz qandaydir zardo'shchilik dinidan ham nimadir olishimiz kerak degan hikmatsiz qolib ketgan millat emasmiz. Dinimiz to'la to'kis bizning saodatimiz uchun kifoya qiladigan manbaga ega. Bizga u boshqa qandaydir o'zining qizini o'ziga nikohlab oladigan dinning vakillarini hikmatlari kerak emas. Yahudlar ayolni najosat deb bilishgan, ya'ni ayol la'natlangan deb bilishgan, ayol ig'voning uyasi deb bilishgan va ayolni hayzlik holatda najas deb bilishgan va o'sha najasligini bildirib qo'yishlik uchun og'ziga, labiga qizil pomada surtib qo'yishgan. Endi pomada surtishdan oldin bir o'ylab oling, nima qilayotganingizni. Ayollarimiz kimga taqlid qilayotganingizni. Bu degani pomada surtib bo'lmaydi degani emas, ko'chaga chiqib ketishdan oldin buni o'ylang. Lekin eringiz sizni xohlasa, eringiz sizni shunaqa pomada surtib labingizni qizil yoki boshqa rangda go'zal ko'rishni xohlasa, bu alohida mavzu, eringiz bilan kelishib u ishni qilaverasiz. U muboh ishlardan, eringiz uchun ziynatlanish ishlaridan, lekin ko'chaga chiqayotgan paytingizda yahudlarning uslubiga ko'ra og'zi qizil xotinlar uzrli xotinlar hisoblangan. So'rashib bo'lmagan, ko'rishib bo'lmagan, bir joy tiyib ketsa yuvilgan, bir idishni ushlab qo'ysa tashlab yuborilgan o'shani. Og'zi qizil xotinlar ushlab qo'ysa. Nasroniylarni aytdik. Nasroniylarda 586-yilda ayol insonmi, inson emasmi? Inson bo'lsa ruhi bormi, ruhi yo'qmi? Ruhi bo'lsa ruhi insoniy ruhmi, hayvoniy ruhmi? Inson erkaklar uchun, ya'ni agar bu erkaklar bilan huquqi tengmi, tengmasmi, undan pastmi, nima qilamiz degan qaror uchun mu'tamar majlis uyushtirishgan. Majlisning xulosasiga ko'ra inson ekan u, lekin erkaklar uchun yaratilgan mol sifatida qaror qabul qilishgan. Qisqa-qisqa qilib takror qilib o'tib ketyapman islomdan oldingi ayolning holati.
Araplarning o'zida insonga ayolga nisbatan o'lim jarchi sifatida qarashgan. Qiz tug'ilsa, or nomus qilishgan, tiriklayin ayolni kumishgan. Ayolni endi islom kelgan paytida islom ayolni bu xorlikdan, bu badbaxtlikdan, bunday pastga urushlikdan, qullikdan ozod qildi. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'on-i Karimda ayol bilan erkakni huquqlarini teng dedi. Ba'zi ijtimoiy masalalar bor. Erkak quvvatli bo'lganligi uchun, erkak mas'uliyat ma'nosida ko'proq mas'uliyatni zimmasiga olganligi uchun unday og'ir ishlarda ayollarga yengillik berdi. Ikki hissa mas'uliyatni erkaklarni zimmasiga yukladi. Buni misol qilib, mana ikki hissa erkaklarning huquqi bor ekan deb bunga urg'u beradigan tuhmatchilarning gapiga aldanmaslik kerak. Aldanmaslik kerak, chunki biz Qur'oni Karim oyatlariga, hadisi shariflarning ma'nolariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ayolning erkak bilan huquqi dunyo maydonida juda ko'p narsalarda bir teng ekanligini ko'ramiz. Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa lahunna mithlu allazi alayhinna bil ma'ruf. Ayollar uchun deydi Alloh taolo. Ayollar uchun ularga xuddi ma'ruf yo'l bilan, ya'ni eng yaxshi insof yo'li bilan amal qilinadi, ya'ni munosabat qilinadi. Va erkaklarga xitob qilib Alloh taolo aytadiki, va ashiruhunna bil ma'ruf. Ayollar bilan o'ta yaxshi ma'ruf yo'l bilan muomala qilinglar, yashanglar, muosharat qilinglar. Ma'ruf yo'l bu ya'ni tanilgan yo'l. Tanilgan yo'l lug'atda, istilohda bo'lsa, bir jamiyat o'laroq ayol bilan yashayotganingizga da ayolga nisbatan nima huquqlar manfaatli bo'lsa, o'sha huquqlarni berib yashashlikka Alloh taolo buyuryapti. Yana oyat karimida Alloh taolo aytadi: "Askinuhunna min haythu sakantum min wujidkum." Ya'ni ayollarga o'zinglar yashagan jihatdan maskan qilib beringlar topganinglardan deyapti. Ya'ni biz o'zimiz yashayotgan maskandan ayolga maskan qilib berishimiz kerak. Erkaklarning zimmasidagi mas'uliyat. Ayolni odam emas deb boshqa jamiyatlar aytayotganda, islom ayol o'zing yashagan uyda yashashga haqqi bor deyapti islom. Ayolga hayvon deb munosabat ko'rsatayotganda boshqa dinlar, sen ayolga xuddi o'zingga qilingan muomaladek ma'ruf yo'l bilan muomala qilgin deyapti. Yana ayol bilan nikohlangandan keyin ayolga qo'lingizni tegizmasdan turib taloq qilsangiz ayolni, ya'ni to'shak mavzusi bo'lmagan, faqat nikohlangansiz, keyin taloq bergansiz. Nima bo'ladi desa, Alloh taolo Qur'oni Karimda bunday ayollarning huquqini himoya qilib, fa'atuhunna ujurahunna faridah dedi. Ularning ajrlarini, ya'ni o'sha belgilangan mahrning yarmini, mukofotlarini bering dedi. Bu huquq bu. Ayolning mol, mulk, mulkdor bo'lishlik huquqi. Islom berdi. Miros masalasida valin nisa'i nasibu mimma tarakal validani wal aqrabun. Ota-onalar yoki qarindoshlar qoldirgan meros qoldirgan mulklardan, tarikalardan ayollar uchun ham nasiba bordir. Bu islom aytyapti. Islom dinining shoriyasi Alloh subhanahu va taolo oyatda aytyapti. Ayollarga nasiba bor deb. Boshqa din inson emas deb qaror qabul qilayotgan bir o'rinda islom aytayaptiki, ayollarga merosdan nasiba bor, deyapti. Valin nisa'i nasibun min maktasabin.
ayollar o'zlari kasb qilgan, o'zlari ishlagan ishlaridan nasiba olishlikka haqlari bor. Ya'ni pul, mol, mulk ega bo'lishlik, mulkdor bo'lishlik haqlari bor. وَآتُوهُمْ مِنْ مَالِ اللّٰهِ الَّذِي آتَاكُمْ Bu joyda ham Alloh taolo ularga deganda mutlaq erkak ayollarga Alloh sizlarga bergan mulkdan, moldan beringlar deyapti. Bunda ham ayollarning huquqini, mulk qabul qilishlik huquqini himoya qilyapti. Boshqa bir oyatda وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ deyapti. Ya'ni biz erkaklarga xitob qilib, sizlar ayollarning libosi sizlar deyapti. Ayolingizga libos o'laroq hayot kechirishingizga buyuryapti. Uni libos singari muhofaza qilasiz. Libos singari ayblarini berkitasiz. Libos singari uning eng yaqini bo'lasiz. Libos singari un bilan o'rtangizga boshqa hech kimni kiritmaysiz. Uni eng mehribon suyanchig'i bo'lib yashaysiz. Uni fazilatlarini o'zingiz uchun ne'mat deb bilasiz. Kamchilik nuqsonlari agar xiyonat bo'lmasa, kamchilik nuqsonlaridan ko'z yumib yashaysiz. Ayol orqali sizning zurriyotingiz davom etishligini ne'matiga shukr qilib yashaysiz. Mana islomning ayolga berayotgan huquqlari. Ayolni ilk tug'ilishida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qiz bola tug'ilganda xursand bo'lishlikka buyurganlar. Qiz bola tug'ilishligi insonni o'g'il bola tug'ilgandan ko'ra ko'proq xursand bo'lishlikka islom targ'ib qilgan. Boshqa barcha dinlar, barcha tushunchalar, barcha tabiatlar ayol qiz ko'rgan odamga nisbatan sovuqliging oshib ketibdi, undoq bo'pti, sen undoq ekansan, bunaqa ekansan deb ta'na tosha yog'diradi. Islom bo'lsa, qiz farzand tug'ilsa, o'g'ildan ko'ra ko'proq xursand bo'lishlikka buyuradi. Ayolning huquqini tug'ilgan zahoti kuchaytiryapti islom. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tavsiya qiladilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tavsiya qiladilar. Uyingizga kelgan paytingizda sovg'a salom tarqatayotgan bo'lsangiz, birinchi qiz bolalardan boshlashlikka buyurganlar. Qizlar chunki ko'ngli yumshoqroq bo'ladi, hissiyotga ko'proq berilganroq bo'ladi. O'shaning uchun birinchi bo'lib sovg'a salomni qizlardan boshlashlikka tavsiya qilganlar. Homilador ayol agar eri bilan o'rtada oilani to'xtatishlik mavzusi ko'tarilib qolgan taqdirda ham shariat u homilador ayolning to homilasini tuqqunga qadar zimmani, mas'uliyatni o'sha taloq qilgan erini bo'yniga yuklaydi. Mana homilador xotinni taloq qildingiz, endi u homilasi to tug'ilgunga qadar yemog'i, ichmog'i, joy bilan ta'minlashi, doktor xarajatlari, tug'ilish xarajatlari hammasini erni zimmasiga Alloh taolo yuklab qo'ydi. Va in kana ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yad'na hamlahunna dedi oyat karima. Va agar ayollar hamil, ya'ni homilador bo'lsa, unga, ularga hatto homilasini tuqqunga qadar infoq qilinglar deyapti. Erkaklarga buyruq bu. Bu oyatlarni shariat ayollarni huquqlari poymol bo'lmasligi uchun nozil qilgan. Bizdan oldingi hali o'rganganimiz boshqa din vakillarining ayolga nisbatan eng xunuk munosabatining qarshisida islomda ayol homilador holda bo'lsa, hatto taloq qilib ketayotgan bo'lsangiz ham, homilasining yemog'i, ichmog'i, joy bilan ta'minlanishi, doktor xarajatlari hammasini sizning zimmangizga yuklaydi islom.
jumlayi mutariza mutariziya bir gap qo'shib ketay. Menga nisbatan qilingan tuhmatlar orasida bu oyatlarni bilib turib, bu vaziyatlarni ko'rib turib biz masalan men bir ayolni ayol bilan yashasam-da, keyin u homilador bo'lsa-da, uni ko'chaga tashab qo'yishligim mutlaq mutlaq iymonimga to'g'ri kelmaydigan ish hisoblanadi. Kim bu gapni gapirayotgan bo'lsa sharafsiz bo'ladi, kim shu ishni menga nisbatan aytayotgan bo'lsa to'xmat aytayotgan bo'ladi. Biz musulmonlar oyati karimadagi bu buyruqni bizning zimmamizdagi vojibot deb bilamiz. Biz vojibotlarimizni tark qilmaydigan musulmonlarimiz. Bismillah. Tashab qo'yibdi degan gaplarning hammasi to'xmat. Aslida mavzu boshqacha edi. Xo'p. Hatto homilador ayolga jazo, islomning jazo strukturalarini ham qo'llamaslikni ko'ramiz tarixda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga g'omidiyalik bir ayol kirib, "Ya Allohni Rasuli, tahhirni" degan. Meni poklab qo'ying deganda payg'ambarimiz homilangni tug'ib kelasan deb ketqizib yuborganlar. Homilador bo'lganligi uchun. Va shu joyda yana bir e'tibor bor. Islom jazolarni qo'llashlikka ishqvoz demas. O'sha ayol ketdi, qaytib kelmaganda ketim kelmas edi. Bo'l deydi. Tavba qilsa bo'l deydi. Bor, homilangni tug'ib tuqquncha kelma dedilar. Keldi, ketdi odam. Ya'ni homilador ayolni qilgan jinoyati bilan jazolashlikni kechiktiryapti shariat. Homilasini tug'sin deyapti. Bu ham ayolning huquqlaridan. Yuqorida ko'rdik, bitta yolg'on gapirib qo'yganiga yoki bitta noto'g'ri ish qilib qo'yganiga boshqa din vakillari qaynagan yog'iga tashab o'ldiradi xotinlarni. Tarixda bo'lgan. Islom bo'lsa, menga jazo qo'llang deb kelgan ayolni ham homiladorligini e'tiborga olib, homilangni tug'ib keldi, Rasululloh qaytarib olyaptilar. Bu ham ayolning huquqlariga himoya sifatida dalil qilib keltiriladi. Boshqa bir hadislarda aytadilar: "Istafsu bin nisa'i khayran." Ayollarga yaxshilik bilan vasiyat qilinglar, ya'ni ayollarga yaxshilik bilan muomala qilinglar, deyaptilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Boshqa bir hadisda "Innaman nisa shaqa'iqir rijal" dedilar. Ayollar erkaklarning shaqoiqlari, bir bo'laklari. Shaqqun o'zi yorishga aytiladi. Shaqoiq bir bo'lak. Shu insondan, erkakdan olib yasalgan ayol yaratilgan. Bizning shaqoiqlarimiz, tug'ishganlarimiz aslida. Bitta odam alayhissalomdan bugunga qadar kelayotgan bizni ham jinslarimiz. Inson zotidan ular ham. Xiyarukum xiyarukum li ahliki ahlihi yoki xoyrukum xoyrukum li ahliki li ahlihi dedilar. Sizlarning eng yaxshinglar ayoliga yaxshilik qilganlar dedilar. Yaxshi bo'lishlik uchun men yaxshiman deyishmas, ayolimga yaxshilik qilishim kerak ekan. Va ana khayrukum li ahli dedilar. Va men o'z ahliga, ayolimga sizlarni ichingizlarda eng yaxshilik qiladigani men dedilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ayollariga bo'lgan munosabatlari zarbul masal o'rnak uchun kifoya bo'ladigan holatda. Muhabbat ma'nosida ham, shafqat ma'nosida ham, rahmat ma'nosida ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlari tavsiya qilgan ishda o'zlari eng yuksak namunani ko'rsatganlar. Oysha onamiz bir kosada suv ichsalar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga o'sha kosada suv bersalar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Oysha onamiz ichgan joydan ichishga harakat qilar ekanlar. Ayolga bo'lgan munosabatni qarang, muhabbatni qarang. A'zamuha ajran ad-dinaru allazi tunfiquhu ala ahlik.
ajr mukofot savob ma'nosida sen sarflayotgan pulning eng savobi kattasi o'z ayolingga sarflaganing deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga bir sahoba kirib, "Ey Allohning rasuli, eng yaxshi ko'rganingiz kim?" deganlarida Aisha deganlar. Bu gap Amr ibn As haqlarida bo'lsa kerak. Amr ibn As sahobalarga maqtanib yurarkanlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam meni eng yaxshi ko'radilar. Meni singari boshqa hech kim yaxshi ko'rmaydilar deb maqtanib, o'zlari ham shunaqa o'ylab yurarkanlar. Bir kun fursat topib masjidga kirganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga bordilar va o'zlarini o'sha gumonlarini tasdiqlab olishlik uchun so'radilar. "Ey Allohning rasuli, eng yaxshi ko'rganingiz kim?" dedilar. Deganda Aisha dedilar. Aisha dedilar. Bu kishi "Yo erkaklardan kim?" deganda Abu Ha dedilar. Otasi dedilar. Ikkalasida ham Oyishani esladilar aslida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kimni yaxshi ko'rasiz deganda birinchi o'ringa ayol kishini qo'ydilar. Ayol dedilar. Ayolni yaxshi ko'raman, ya'ni Oyishani yaxshi ko'raman dedilar. Yo erkaklardan kimmi deganda Abu Ha dedilar. Shu ayolning otasini dedilar. Ikkinchisida ham yana ayolga izofa qildilar. Oyishaning otasini yaxshi ko'raman dedilar. Oyishaga bo'lgan muhabbatlari ikkinchi odamga ham izofa bo'lib chiqyapti. Bu islomning payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamning xulqlari. Ayol islomda gavhar hisoblanadi. Ayol islomda bebaho xilqat hisoblanadi. Payg'ambarning muhabbatiga sazovor bo'lgan zot hisoblanadi. Ayol. Yana bir hadislarda aytadilarki, "Min sa'adati ibn Adam al-mar'atu as-soliha." Insonning dunyodagi saodati, ya'ni inson bolasining saodati inson bolasining saodati soliha ayoli borligi. Agar soliha jufti halolingiz bo'lsa, dunyoda eng baxtli odamsiz. Hayot ham buni ko'rsatadi. Soliha, mu'mina, pokiza, muhsina, birovning hayolida kezmaydigan, haromdan parhez qiladigan, ibodatlik, Qur'on qiroat qiladigan, tahajjud o'qiydigan pokiza ayoli bor erkak dunyoda baxtli odam, baxtli erkak hisoblanadi. Oysha onamiz aytadilarki, "Kuntu ag'tasilu ana va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam min ina'in wahid." Men deydilar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan birga bitta idishda g'usl qilardik deydilar. Mana payg'ambar ayol bilan bitta idishda g'usl qilishlikdan nomus qilmayaptilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ayolga bo'lgan e'tiborlarini bu hadis ham ko'rsatyapti. Yahudiylar nima qilyotdi? Hayzlik ayolni labiga qizil surtib, burchakka tiqib qo'yishatdi. Uvadagi urab. Eski-tuski paxtalar bilan, latalar bilan ustini bekitib. Hayzlik ayolning ko'zi ham idish tovoqqa tushmaslik kerak deyishardi. U junubdan poklanishlik uchun Oyisha onamiz aytayaptilarki, bitta idishda Rasululloh bilan birga g'usl qilardim deyaptilar. Yana bir hadisda aytadilarki, tavsiya qiladilarki, sening deydilar, sening har bitta dirham
pul sarflashingda sadaqa bor. Yaxshi to'g'ri yo'lga sadaqa qilishlikda sanda savob bor. Hatto deydilar, hatto ayolingning og'ziga bir luqma sop qo'yishing ham san uchun ajr bo'ladi. Bu bilan darajating ko'tariladi, deyaptilar. Demak, bu ayolingizga bir luqma qo'l bilan yedirib qo'yishingiz yoki buning har xil ma'nosi bor, ko'chadan topib olib kelib ayolingizga yedirishingiz ajrlar ichida eng katta ajrlardan hisoblanadi. Ekan bu islom tushunchasidagi tushunchalardan hisoblanadi. Naqadar ajoyib muslima ayol bo'lish. Naqadar ajoyib muslima ayolning eri bo'lish. Naqadar ajoyib muslima ayolning o'g'li bo'lish. Naqadar ajoyib muslima ayolning otasi bo'lish. Naqadar ajoyib muslima ayolning akasi yoki ukasi bo'lish. Islom buni tavsiya qilyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana aytadilarki, kim 3 qizni chiroyli odob bilan tarbiya qilsa, axloqini chiroyli qilib tarbiya qilsa, shu qizlar sababli jannatga kiradi dedilar. Shunda sahobalardan birlari turib, "Ey Allohning rasuli, 2 bo'lsa-chi?" deganda, "2 bo'lsa ham" dedilar. Shunda sahoba aytadilarki, "Agar 1 bo'lsa-chi?" deganimda edi, unda ham kiradi derdilar. Men aytishga xijolat qildim deganlar. Qarang. Chiroyli, iymonli, odobli qizni tarbiya qilib, ota jannatga kiradi. Chiroyli, odobli qizni tarbiya qilib, ota jannatga kiradi. Qiz jannatning kalitlaridan biri. Boshqa bir hadislarida sahobalardan birlari jihod uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga keldi. "Ey Allohning rasuli, Alloh yo'lida jihod qilmoqchiman" dedi. Shunda aytdilarki, "Onang bormi?" dedilar. "Ha, bor. Onangni xizmatini lozim tut" dedilar. Va jannat o'sha onangning oyog'ini ostida dedilar. Jannat o'sha joyda dedilar. Qarang, onaning xizmati jannatning kaliti bo'lyapti. Qiz tarbiya qilish jannatning kaliti edi, onaga xizmat qilish jannatning kaliti bo'lyapti. Demak, islom tushunchasida jannat ayollarning atrofida bo'lyapti. Onangizga xizmat qilib jannatga dohil bo'lasiz. Qizingizni yaxshi tarbiya qilib, jannatning eshiklarining kalitini sotib olasiz. Ayollarga huquq bergan islom ayollarning nikohlarida ham ularni majburlamaslikka buyuradi. Ba'zi millatlar, misol uchun deylik, islom to'g'risida doim ta'na qiladigan, ba'zi tushunchalarni tarqatadigan odamlar Afg'onistonni, Pokistonni misol keltirishib yoki ba'zi yana boshqa bir joylarni misol keltirishib, u joyda ayollarning huquqlari poymol bo'layotganligini ko'pirtirishib, bu ko'pirtirilganning ostida islom yotgan degan da'voni o'rtaga tashlashga urinishadi. Islom bo'lsa, islom ayol kishining, qiz bolaning yoki juvonning turmushga chiqar paytida uning ixtiyorisiz turmushga berib bo'lmasligini aytadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, bikr, ya'ni bokira qiz undan izn so'ralmasdan turib nikohlanilmaydi dedilar. Sahih hadis. Bokira qizni balog'atga yetgan bokira qizning nikohida undan so'raladi, izn so'raladi. U rozi bo'lsa, keyin uni nikohlanadi. Rozi bo'lmasa, nikoh yurmaydi. Yo rozi emasman desa, yo'q, yoqmagandan keyin yo rozi bo'lmasa, uni nikoh bo'lmaydi. Nikoh qila olmaydi hech kim. Islom shariatining tushunchasi bu. Endi rozilik qiz bolada "ha, o'zimni bag'ishladim" kabi
kelimeler bilen hem caiz bulavuradı. Lekin indemese, uzun ornuge başka bir adamını vekil kılıp vekil arkali geplesse, ya ki üç mertte soralgende sükut bulse, onda sükut alameti rıza değiller. Lekin cuvan bulsa, cuvanın turmuşke çıkar peytide, uşa turmuşke çıkışligideki razılığı ondan ham soraladı ve bunun gapi elbette aşkar buluş gerek. Uzu ayçi gerek. Ha, ben şunge özümü tapşırdım degen gapni guvohlar eşitiş gerek. Yani onda ham bunda ham kız bolaning özünü iznisiz, roziligisiz turmushga berib bo'lmaydi. Endi qaysidir davlatda, qaysidir jamiyatda, qaysidir oilada qizni majburlab, johilona sut puli undiraman deb, nimadir qilaman deb majburlab berayotgan bo'lsa, islom bunga aybdor va javobgar emas. Islom qizdan, ayoldan izn so'rashlikka buyuradi. Va hatto mana nasroniylarda ayol turmush qursa, erkak bilan ayol turmush qursa, bo'ldi abadiy bularniki, taloq yo'q o'rtada. Bitta qiz bilan turmush qursa, bo'ldi, shu bilan undan ajrasha olmaydi. Abadiy abad o'sha bilan yashash kerak. Nima qiladi ular? Bo'ldi, yashayveramiz deydi, keyin zinoni qilib yuraveradi. 8'te 10'te oynaşı üçlü olup, bu bilen hem yürü uğradı, hatın hem haklıgını bilen yürü uğradı, hullas hem yürü dabdala bu yürü uğradı. Onların şeriatları da acıraşı bu miydi? Bizni şeriatta ayol kişinin talak kılıçlık hukuku onun eride. Erdinin hukuku var ayolunu talak kılıçlık ki. Talakının hazırlı hem talak, rast hem talak. Qo'rqitilganda aytgan taloq ham taloq tushaveradi, majburlangandagi taloq ham taloq tushaveradi. Taloqni Alloh subhanahu va taolo ijozat berib qo'ygan, lekin bunga nima uchun ijozat bergan desa, ikkita bir-biriga tushunchasi to'g'ri kelmaydigan oila abadiy o'sha oilada qiynalib yashashlikka mahkum emas. Avvalo oilani saqlab qolish iloji boricha tushunib, bir-birini kamchiligini berkitib, yaxshiligiga shukr qilib yashashlikka buyuradi. Endi iloji yo'q. Shunaqa oilalar bo'ladiki, iloji yo'q. Nima qiladi desa, taloqqa ruxsat beradi. Endi erkak men kuchliman, baquvatman deb ayolni ezib, uni haqlarini poymol qilib, boshqa xotin olib, uni muallaqa qilib, taloqingni ham bermayman. Sen bilen yaşamayman ham kılıp, meşnaka kılıp, zulüm kıladigen bosa, ayollarda ham özlerinin nikahlarını buzuşluk üçün hukukları var. Bunu hulu' deyiladi. Pul verip nikahından acıraşlıkki hakkı var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin aldılarige bir ayol, sahabiye ayol kilip aytken, ansariye ayol, ey Allah'ın Resulü, ben kuyov yigitlarning ichida eng bo'yi past degan menga yoqmayapti, ajrasam bo'ladimi deganlar, bo'ladi deganlar, xulu qilib aytganlarki, buni bog'ini olib, talog'ini ber deganlar. Ya'ni o'rtani bo'shat deganlar. Va bunga o'xshagan rivoyatlar ko'p. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning oldilariga bir ayol kelib, eridan shikoyat qiladi. Shikoyat qilganda, men ajrashmoqchiman deganda, eridan shikoyat qilgan ayolga ta'zir beraman deb bir sassiq xonaga qamab qo'yadilar. Keyin bir muddat o'tgandan keyin ayolni chiqarib, endi aqling boshinga keldimi deganda ayol aytadiki, shu erim bilan turmush qurganimdan beri shu mana sassixonada yotganimiz singari rohat qilmadim deydi. Deganda biladilarki, demak bularning oilasi davom etmaydi va eri chaqirib, xulu buni uzugini olib bo'lsa ham xulu qil deydilar va ajrat oladilar. Ayolning ham oilani buzishlik huquqi bor. Bu istisnoiy tariqalarda. Bu gapni eshitib olib ayollarimiz bosh ko'tarmasliklarini tavsiya qilaman. Turmushingiz oilani iloji boricha mustahkam bo'lishligiga harakat qilish kerak.
ayolni endi Yevropa aytadiki, to'rtta ayolga uylanish erkaklarga ruxsat berilgan islomda, bu ayolning huquqlarini poymol qilish degan ma'nolarni ko'pirtirishga urinadi. Lekin to'rtta ayollik masala, masalan, ayol kishidan to'rttasiga nikohlanib yashashlik huquqi erkakda bor. Lekin ayollarning to'rtta erkak bilan yashashlik huquqlari yo'q. Mana shu ayollarni huquqlarini poymol qilish deb islomga tosh otmoqchi bo'ladi. Ayolni inson emas deb qaror qabul qilgan Yevropaning tushunchasidagi odamlar. Ayol ruhi insoniy ruh emas, hayvoniy ruh degan qarorga qo'l qo'ygan Yevropaning bolalari bugun shunaqa qilib islomga tosh otmoqchi bo'lishadi. Lekin erkakka to'rtta ayolga ruxsat berib, ayolga to'rtta er bilan yashashlikka ruxsat bermagan islom ayolning hurmatini himoya qilayotganligini berkitishadi. Asli ayolning huquqi himoya qilinyapti mana shu o'rinda ham. Bir necha jihatlari bor. Birinchidan aytamiz. To'rtta erkak bilan yashayotgan ayol eng xor ayol hisoblanadi. To'rtta erkakning qo'lida o'yinchoq bo'lyapti. Zinokor fohisha ayollar bor-u, ular ham biladi o'zlarining eng past sort odamlik odam yo'lini tanlaganini. Odamni past sorti, katta sorti bo'lmaydi. Maslakda eng past sortni tanlagan odamlar, fohishalar. Fohishaning dunyoda baxti bo'lmaydi. Nimaga bugun palonchining axlat qog'ozi bo'ladi, ertaga pistonchining qo'lidagi pollattasi bo'ladi. Bundan ortiq xorlik yo'q. Fohishaga bundan ortiq xorlik kerak emas. Bo'ldi shu. Hayotida eng katta xorlikni boshga kiyib olgan odam. Islom bu xorlikdan qutqaradi ayolni. Yo'q deydi. Sen to'rtta erkakning qo'lida o'yinchoq bo'lishlikka loyiq emassan deydi. Seni deydi, seni huquqing bor deydi. Bitta erkak bilan malikalardek yashashga haqqing bor deydi. Nimaga to'rtta xotinga ruxsat bor unda desa, shariat to'rtta xotinga ruxsatning bir qancha hikmatlarini ham ko'rsatib bergan. Birinchidan, to'rtta xotinga uylanishlik vojib emas. Hamma to'rtta xotinga uylanish kerak bo'lmasa gunohkor bo'ladi degan gap yo'q. To'rtta xotinga uylanishlik ruxsat. Bu ruxsat ma'nosi jamiyatlardagi buzg'unchiliklarni oldini olishlik uchun zarurat yuzasidan ruxsat berilgan. Misol uchun deylik, siz uylandingiz, ayolingiz bilan yashayapsiz, farzand yo'q. Lekin ayolingizni yaxshi ko'rasiz. Farzand yo'q, siz farzand ko'rishga haqlisiz. Ayolingiz bilan maslahatlashib, farzand ko'rishlik uchun boshqa bir ayolni yana uylanishlikka va bu birinchi ayolingizni qo'yib yubormaslikka haqqingiz bor. Zarurat yuzasidan sizga ruxsat beradi shariat. Bu o'zaro maslahat bilan hammaning ko'z o'ngida bo'ladi. Shunaqa jamiyatlar, shunaqa insonlar, shunaqa oilalar bor axir. Farzandsiz o'tib ketsinmi? Bitta uylandi, bo'ldi, shu bilan tugadimi hayoti? Yo'q. Uni huquqi bor. Buni ham huquqi bor. Uni yaxshi ko'radi, uni oilasini hurmat qiladi, birinchi oilasini nima qiladi? Yashayveradi. Ikkinchi ayolni oladi, undan nasib bo'lsa farzand ko'radi. Bu birinchi jihati. Ikkinchi jihati ayol kasal bo'lib qoladi. Ayol kasal bo'lib qoladi. Er o'sha kasal ayolini qo'yib yubormasdan uni ham boshini silab, uni ham ehtiyojlarini qondirib va o'zi ham yana bitta oila qurishlikka haqqi bor. Ruxsat ma'nosida zarurat tug'ilganligi uchun. Bu oila ichidan kelib chiqib gapiryapmiz biz, oila ichidan. Lekin jamiyat yuzasidan kelib chiqib gapirsangiz, ayolni doimiy suratda soni erkaklardan ko'p bo'ladi. Hamma jamiyatlarni ko'ring. Hatto bizni o'zbek segmentida 51 ga 49. Hozir statistika o'zgargan, o'zgarmagan bilmayman, lekin 51 ga 49. 2% ayollar ko'p. 2% ayol ko'p degani maksimum hisoblang shuni.
20 million aholini hisoblang, 16 million yoshlar deng. Yo'ni yoki qarilar yoki nikoh mavzusidan tashqaridagi odamlar 16 million. 20 milliondan 51 ga 49 hisoblang qancha bo'ladi? 52 50 bo'lganda 10 milliondan bo'lardi. 9 millionga 11 million bo'ladimi? 9 millionga 11 million bo'ladi. 9 millionga 11 million, taxminan 2 million. Men hisobda adashib ketmayotgan bo'lsam, agar hamma erkaklar bitta-bittadan xotin olsa, har bitta odamga bitta-bittadan xotin to'g'ri kelsa, taxminan boring 1 million ayol ersiz qoladi. 1 million ayolning eri yo'q. U 1 million ayol ersiz yurgan ayolning hayotda 3ta yo'li bo'ladi. Birinchi yo'l, ular ham ayol, ularda ham nafs bor. Ular ham o'zlarining ehtiyojlarini, tabiiy ehtiyojlarini tabiiy yo'l bilan qondirishlikka haqlilar. Nima qilishadi? Hamma erkaklar band. Nima qilsin bu 1 million ayol? Islomga tosh otayotgan, to'rtta xotinlikni qoralayotgan, zarurat yuzasidan deb istisno qo'ygan taqdirda ham islomning huquqlarini, ayolning huquqlarini poymol qilyapti islom degan odamlarga savol. 1 million ayol, ersiz ayol nima qiladi? Zino qilib yurish kerakmi? Birinchi yo'l shu. Zino qilib yurish kerak. Na'udhu billah. Bular zino qilib yurib, u top-toza oilani ham buzishadi. Jamiyatga virus tarqatishadi. Tug'ilgan farzandlarning kelajagini barbod qilishadi. Tug'ilgan farzandlarning kelajagini barbod qilishadi. Onasi fohisha bo'lgan ayolning farzandining kelajagi 50% tugaydi. Ko'zni ochish kerak, sal kattaroq ochib qarash kerak jamiyatga, kelajakka. Onasining fohisha ekanligi mahallada tarqasa, uning bolasining kelajagining 50% yondi, kuydi. Juda ham og'ir holat. Fohishalik og'ir holat. Xo'p, bu yo'l bo'lmasa nima qilish kerak? Ikkinchi yo'l sabr qilib yashash kerak. Mumkinmi bu? Qana qilib sabr qilib yashaydi? Inson u, ayol u. U ham kimnidir mehriga zor, kimdandir u mehr olishlikka haqli, kimdir uning suyanchig'i bo'lishlikka haqli. Qana qilib sabr qilib yashaydi? Sabr qilib yashayman degan ayollarimizni 50% atrofidagisi kasal bo'lyapti. Kasal bo'lganda ham og'ir kasallarga duchor bo'lyapti. Chunki ayolning tabiiy gormonlarida erkak gormonlari kerak unga. Ya'ni gormon deganda erkak bilan bo'ladigan munosabat kerak ayol kishiga. U bo'lmasa ayolda kasalliklar vujudga keladi. Nimaga endi bu 1 million 200 ming ayolni qurbon qilib yuboramiz? Nimaga? Sabr qilib yasha deb qanday qilib uni to'g'rilaymiz? Uchinchi yo'l qolyapti. Shariat uchinchi yo'lni taklif qilyapti. Nima deyapti? Ochiq oydin bo'lsin, adolat yuzasidan u ayolga uylansin, boshqa ayoli bilan teng ko'rsin, ular bilan teng munosabat qilsin. Hamma yo ochiq oydin bo'lsin deydi. Mana shu shariatda Nisa surasida kelgan fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna va thulatha va ruba' fa in khiftum an la ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna an la ta'ulu oyatini tajallisi. Shariat 4 ta xotinlikka ruxsat beradi. Ruxsat zarurat yuzasidan. 1 million 200 ming O'zbekiston aholisida 1 million 200 ming ayol qayoqqa boradi? Nima qiladi? 1 million ayol taxminan deylik, men hisob kitobda bor shu. 10 ta ayol bo'lsa ham nima qiladi ular? Demak, halol yo'l bilan nikohlansin deydi. Mana shu o'rinda endi bu oyatni ham suiiste'mol qilayotganlar bor.
bu oyatni to'rtta xotinlikka ruxsat bor-ku, to'rtta xotinlik undag'idi-ku, to'rtta xotinlikni targ'ib qilishimiz kerak deyotgan ba'zi odamlar bor. Ularning gaplariga ham uchmanglar. Ular ayollarning huquqlarini suiiste'mol qilayotganlari ham bor. Birinchi xotindan qo'rqadi. Ikkinchi xotinga u bechara ikkinchi xotini ham nima deydi? Mayli bir haftada bir marta kelib ketsangiz bo'ldi deydi. Kunduzi kelib ketsangiz bo'ldi deydi. Kechasi uyda yotish kerak, chunki ana xotindan qo'rqadi birinchi xotindan. Mana shunaqa qilib uning huquqlarini poymol qiladi. Shariat bu bunday tabiatni buyurmagan. Shariat ochiq oydin va in xiftum alla ta'dilu adolat qila olmaslikdan qo'rqsangiz tavohida degan bittaga to'xta degan. Adolat qila olishlikka ko'zi yetadigan odamlar bor. Ularga qo'y bering, siz eplolmayapsiz uni. Eplolmagandan keyin qo'y bering deydi shariat. Mana shu oyatni suiiste'mol qilib juda ko'p mavzularda islomning bu mavzuga aloqador ishlarini yomon ko'rsatib qo'yayotganlar ham bor. Bu ham og'riqli joylardan hisoblanadi. Bismillah. Ayollar to turmushga chiqib olgunlaricha, buni avval ham aytganmiz. Ha bo'pti, kunduzi kelib tursangiz bo'ladi yoki kechasi bir marta kelib ketsangiz bo'ladi deb turishga haqqi bor. Ya desa bo'ladi. Va turmush qurib olgandan keyin yo'q, har kuni, har 2 kunda bir marta kelasiz deyishga ham haqqi bor. Ayollarning huquqlari bu. Bugun biz ayollar huquqlari haqida gapiryapmiz. 2ta xotinlilik, 3ta xotinlilikda ayollarni boshini aylantirmoqchi bo'lgan ba'zi odamlarga ayollarimiz yaxshi tushunib bilib olish kerak huquqlarini. Ha bo'pti, kelib turaverasiz bir haftada deb turmush qurib olgandan keyin yo'q, har kun kelasan, har 2 kunda bir kelasiz deyishlikka haqqi bor. Chunki ayollarga huquq berilgan, aytishga ham, qaytishga ham. Ayollarning huquqlari kechishga, ayol to'shak huquqidan kechishga ham, kechgan huquqidan qaytadan yana olishga ham haqqi bor. Kechgandan keyin abadiy kechdi bo'lmaydi. Demak, islom shariati ko'p xotinlilik bilan ayollarning huquqlarini himoya qilyapti ekan. Ko'p xotinlilik bilan ayollarni fohishalikdan qutqaryapti ekan. Majburan sabr qilib, kasal bo'lib o'lib ketishlikdan qutqaryapti ekan. Demak, bu ko'p xotinlilikka berilgan ruxsatdan foydalanib adolat qilishlikka kuchi quvvati yetadigan erkaklarga ijozat beryapti ekan va bu oyatlarni suiiste'mol qilmaslikni ham targ'ib qilyapti ekan. Xo'p. Ayollarning islom tushunchasidagi ayollarning baxt saodat ustida yashayotganlarini musulmon bo'lmagan jamiyatlarda ham e'tiroflari ko'p tiqilib yotibdi. O'zlari musulmon emas, lekin musulmon ayollarning hayot tarzlarini orzu qilib, havas qilib gapirib ketgan minglab boshqa din vakillarini misol keltirish mumkin. Marilyn Monroe degan aktrisa bor. Buni juda ko'pchilik yaxshi biladi. Marilyn Monroe. Eng mashhur suratlardan biri bu etagi ko'tarilib ketayotganda qo'li bilan etagini ushlab olib turib, xuddi o'zini xayoliy ko'rsatgandek rasmi bor Marilyn Monroe'ni. Shu aytadi. Men deydi, kino sohasida juda mashhur inson bo'lganman deydi. Ya'ni shunaqa cho'qqiga yetdim deydi. Kino sohasida, aktyorlik sohasida eng cho'qqiga yetdim deydi. Lekin mening tashqaridagi shuhratim deydi. Kino sohasida men bir mato singari sotilganligim xorligini bosib o'ta olmaydi deydi. Kino sohasida, san'at sohasida men shuni yaxshi bilamanki, sotilgan matoman deydi. Men orzu qilardim oila onasi bo'lishlikni, oila ayoli bo'lishlikni. Muslimalar kabi, ya'ni muslimalarning hayoti kabi hayot kechirishni orzu qilardim deydi Marilyn Monroe.
baxt saodatning ichida bizmiz aslida. Faqat uning qadriga yeta olmay yashayapmiz. Fransiya da fransuz go'zallaridan biri umrining oxirlarida aytadiki, endi fransuz go'zallari nima bo'lsa bu bo'ladi. Shu oxirgi pushaymonliklarda aytarkanki, musulmon qizlariga xitob qilib aytarkanki, sizlar derkan, oilaviy sharoitinglarda hargiz Yevropaning oilasidan o'rnak olmanglar. Chunki deydi, bu sizlarning oilanglar havas qilishlikka, orzu qilishlikka loyiq oila hisoblanadi. Hargiz Yevropa oilalari, ya'ni go'zallikni tashqarida ko'rsatadigan, hammaga oshkor qiladigan, fosh qiladigan oilalar sizlarga faqat va faqat razolatni bera oladi, xolos, degan ekan. Bunga o'xshagan misollar rosa ko'p. Bu musulmonlarning misolini, musulmonlar, musulmon oilalarning misolini sanab adoqi yetib bo'lmaydi. Iordaniyada payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning avlodlari saroyda gi avlodlarini ziyorati uchun bir ayol keladi, qirolichaning oilasidan, Angliya qirolichasining oilasidan kelib, bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning avlodlari deb tanilgan saroy xonimlari bilan ko'rishadi. Ko'rishib aytadiki, sizlar deydi, sizlar agar Yevropada bo'lganinglar deydi, sizlarni qadriylarga bizdagi erkaklar yetgan bo'lardi deydi. Qirolichaning oilasidan bir ayol. Shunda muslima ayol aytadiki, sizning qadringizga yetmagan erkaklar boshqa ayollarning qadriga yetmaydi deydi. Agar sizni qadringizga yetishgan deydi, bu holda sizni bu yoqqa jo'natishmasdi deydi. Xullas, boshqa tuzumlar, boshqa tushunchalar ham islomning, islom oilasining, islom ayolining baxti saodatini juda yaxshi his qilishadi, juda yaxshi bilishadi. Faqat biz o'zimiz bunga misol tariqasida zarbul masal bo'lishimiz kerak bo'ladi. Xullas, islomning va islomdan oldingi holatlarni qisqacha muxtasar qilib gapirib o'tdik. Alloh nasib qilsa, kelajakda endi islomning o'zida An-nisa'u hawla ar-rasul ma'nosida, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning atrofidagi ayollar, rasul atrofidagi ayollar mavzusida turkum suhbatlarimizni davom ettiramiz inshaalloh. Bugungi suhbatimiz qisqaroq, muxtasar shaklda shu yerda to'xtatamiz. Savol-javob balki qilarmiz, savol-javoblarimiz bo'lsa mavzuga aloqador. Inshaalloh xulosani ham aytdik. Qolib ketgan bu gaplar bo'lsa, inshaalloh yana suhbatlashamiz. Xo'p, savollarga o'tamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Salom bergan birodarlarimiz barchalariga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Xo'p. Muqaddas Xalmatovni degan profildan aytibdilar. Alhamdulillah muslima qilib yaratgani uchun debdilar. Albatta bu ham aytishlikka loyiq sifat. Muslima ayol bo'lish dunyoda eng katta baxt hisoblanadi. Bu ne'matga yetganlar, buning qadriga yetganlarga Allohning rahmati bo'lsin.
Nodir Ochoydiv degan birodarimiz. Hijobga kirishiga ota-onasi qarshi bo'lsa, qanday yo'l tutgan yaxshi debdilar. To'g'rilikcha tushuntirish kerak bo'ladi. Hijob farz, Alloh subhanahu va taoloning buyrug'i, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning buyruqlari, butun ummat ijmo qilgan. Bugunga qadar birorta musulmon ahli sunna val jamoadagi musulmonlar bunga qarshi chiqmagan va ittifoq qilgan amallardan hisoblanadi. Albatta to'g'ri tushuntirish kerak. Sekin astalik bilan, qattiq gapirmaslik kerak. Istismor mavzusi qilib qo'ymaslik kerak. Asta-sekin tushuntirilsa inshaalloh bo'ladi. Duo qilishimiz kerak biz ham. Alloh taolo bu shariatning amallariga, shariatning buyruqlariga amal qilaman degan insonlarga baribir qandaydir ma'noda imtihonlar bo'ladi. Bu imtihonlarda singillarimizga, opalarimizga Alloh taolo o'zi sobit qadamlik ato qilsin. Ota-onalari qarshi chiqayotgan ota-onalariga Alloh taolo qalblariga muloyimlik nozil qilsin. Haq subhanahu va taolo ularni haqqa moyil qilsin va bu qarshiliklarini bartaraf qilsin. Ularning o'zlariga ham insof tavfiq bersin. Abdulloh Athamjanov degan birodarimiz, assalomu alaykum. O'lgan insonga Qur'on oyatini o'qib bag'ishlasa bo'ladimi? Ziyorat 3ta joyiga deyilgan ekan: Makka, Madina, Quddus. Imom al-Buxoriy yoki boshqa solih insonlarning qabrini ziyorat qilish joizmi debdilar. Birinchi savolingizga javob berganmiz. Vafot topgan insonga Qur'on oyatlarini o'qib bag'ishida qilish to'g'risida mujtahidlarning ixtilofi bor. Abu Hanifa va Imom Ahmad rahimahumullohlarning nazdida qiroat qilib savobini mahjida qilsa bo'ladi. Ular bir qancha dalillarni keltirishgan. Bitta dalil, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oldilariga bir kishi kelib, haj ibodati to'g'risida so'raydi. Ota-onamning nomidan haj qilsam bo'ladimi deganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ijozat beradilar. O'sha ota-onasining nomidan qilinadigan haj ibodatini ichida qiroatlar ham bor. Demak, haj ibodatining savobi yetib boradimi? Uning ichidagi furuatlar ham, ya'ni ibodatlarning ichidagi ibodatlar ham yetib boradi deydi bizni Hanafilarning va Imom Ahmad ibn Hanbalning mazhablarida bu ijozati bor. Ziyorat ma'nosi, ziyorat deganda bu ot egarlanishi, ya'ni ot egarlanish ma'nosida 3ta masjiddan boshqa masjidga egarlanmaydi. Safar tadoriki ma'nosi savob umidida. Makkaga, Madinaga, Quddusga borishlikda o'sha va'da qilingan savob bor. Qolgan qabrlarga, mana Imom Buxoriyning qabrlariga borish, boshqa qabrlarga borish, baqiyni ziyorat qilish, har juma o'zingizni ota-onangizni yoki yaqinlaringizning qabrlarini ziyorat qilish boshqa bir hadisga ko'ra qabrlarni ziyorat qiling, oxiratni eslatadi degan ma'noga dohil bo'ladi. U joiz bo'laveradi. Lekin safar tadorikiga ko'ra Makkaga, Madinaga, Quddusga tayyorgarlik qilish, niyat bilan chiqish u o'sha ajrga mustahiq qiladi. Sodiq Amin degan birodarimiz, ustoz, yurtimizda hijobga nisbatan bo'layotgan muomala haqida ham gapirsangiz debdilar. Buni gapirdik. Avvalgi suhbatlarimizni ham eshiting.
Kamola Qadirova degan singlimiz aytibdilar, ikkalovini birdek yaxshi ko'ra olmaydida debdilar. Yaxshi ko'rishlikda ikkalasini birdek yaxshi ko'rishlikka buyurilmagan, chunki buni imkoniyati ham yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari hali yuqorida aytganimizdek, Oysha onamizni yaxshi ko'rganlar boshqa ayollardanga nisbatan, lekin ko'proq yaxshi ko'rishlik unga moyil bo'lib ketishlikka sabab bo'lmasligi kerak. Bittasini yaxshi ko'rasiz, to'g'ri. Yaxshiroq ko'rasiz. Uni yaxshiroq ko'rishingiz siz sal undan ko'ra kamroq yaxshi ko'rganingizga zulm qilishlikka sabab bo'lmasligi kerak. Adolat ma'nosi, to'shak ma'nosi, muomala ma'nosi bir xil bo'laveradi. Yaxshi ko'rishlikda mastatotum deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari 9 ta ayollari bo'lgan, bir kechada 9 ta ayolni aylanib chiqqanlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdagi bu xos xususiyatlardan bittasi shunaqa quvvatlari bo'lgan. Va 9 ta ayollarini aylanib chiqqanlaridan keyin duo qilganlar: "Parvardigoro, sen buyurgan adolatni qo'ldan kelgancha qildim, lekin qila olmaydigan adolatim uchun istig'for aytaman" deganlar. O'sha qila olmaydigan adolat deganlarida qalbdagi adolat tushunilgan. Qalbda bittasiga ko'ra nisbatan muhabbatlari borligini o'zlari e'tirof qilganlar. Endi qalbdagi muhabbatni qozonish ayollarni o'zida qolgan. Bu erkak kishi bitta ayolni o'zidan o'zi yaxshi ko'rib qolmaydi u. Masalan, 4 ta ayolingiz bo'lsa, masalan, erkak kishining 4 ta ayoli bo'lsa, 4 ta ayolidan bittasini boshqalaridan ko'ra yaxshi ko'rishligi o'sha 4 tasini solishtirib ko'rganda yaxshi ko'rib qoladi. Uning uchun ayollarning o'zlarida musobaqa bo'lish kerak. Erning ko'nglini qanday qilib topishlik uchun harakat bo'lish kerak. Er diyonatli bo'lsa, diyonat ma'nosida erning muhabbatini qozonishga urinish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Oishani nima uchun yaxshi ko'rganlar? Hech o'ylab ko'rganmisizlar, chiroyliliklari uchunmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Sofiya binti Ahtob degan ayollari bo'lgan. Sofiya binti Huyay ibn Ahtob, Yahudiyning qizi. Juda chiroyli bo'lgan. Ta'rifda butun arab odamlari ichida ta'rifga til ojiz ayol bo'lgan. Tomoshaga borishgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Sofiyani olganlaridan keyin Oysha onamiz burqalarini kiyib olib tomosha qilgani borganlar. Juda go'zal bo'lgan. Go'zallikda tengi yo'q qiz bo'lgan. Nima uchun Oyshani yaxshi ko'radilar? Oysha onamiz ham go'zal bo'lganlar, lekin Sofiyani singari go'zal bo'lmaganlar. Borib Sofiyani ko'rib qaytib chiqib kelyaptilar, Rasululloh turgan ekanlar. Aytgan ekanlarki, qalay ekan degan ekanlar. Desa Oysha onamiz, "Ha, bitta Yahudiyni qizida" degan ekanlar. Ya'ni rashq qilganlar, haqiqatda go'zal, haqiqatda chiroyli ayol bo'lganlar. Mu'minlarning onasi uzoq. Lekin Oysha onamiz borib ko'rib kelganlarida Rasulullohga nisbatan uni, ya'ni Yahudiyni qizida bitta deb biroz rashq qilganlar. Shundoq bo'lsa ham Oysha onamizni yaxshi ko'rganlar. O'ylab ko'rganmisizmi? Nima uchun Oyshani yaxshi ko'rganlar? Nima uchun? Ba'zilar aytadi, qiz bo'lganda yagona qiz Oysha onamiz bo'lgan. Qolgan hammalari juvon bo'lgan. Buni ham aytishadi. Bu ham misollardan bittasi deyishgan. Lekin Oysha onamizning ilmga bo'lgan chanqoqliklari Oysha onamizning Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning madrasalaridagi talaba, peshqadam talabi ekanlari muhabbat uchun asoslardan biri bo'lgan. Hadis rivoyat qilishlikda ko'p hadis qilganlar toifasidan hisoblanadi. Oysha onamizning qilgan rivoyatlari islomning 4 dan birini tashkil qiladi. Oysha onamiz islomning 4 dan biri hisoblanadilar. Shuning uchun muhabbatlari baland bo'lgan. Muhabbat qozonishlik uchun ayollarning o'zida qolgan gap. Erkak ko'ziga qarab, "Ha, bo'pti, chiroyli ekan, shuni yaxshi ko'raman" devomaydi. Erkakning qalbidan o'rin topish kerak ayollar.
ayollar erkaklarni ayblaydi. Ha, bir xil muhabbat qilmaysiz-da, uni ko'proq yaxshi ko'rasiz-da degan gapni gapirishdan oldin o'zini tekshirish kerak ayol. Nimaga shunaqa? Nimaga u nargini yaxshi ko'rib ketyapti? Nimaga? Demak, sizda nimadir kamchilik bor. O'sha kamchilikni to'ldiring, muhabbat qozoning. Bittani yaxshi ko'rib qoldim, bo'ldi, endi joy to'lib qoldi emas. Erkakning qalbini qozonish kerak. Shu narsalarga ham e'tibor berish kerak. Ilhom Yakubov degan birodarimiz tahajjud nafl namozi soat nechida o'qiladi domla debdilar. Xubtondan keyin uxlaysiz. Bir 2 soat uxlagandan keyin bom turasiz, bomdodgacha bo'lgan vaqtda tahajjud namozi o'qilaveradi bemalol. Aqila Tayirova degan bir singlimiz yoki opamiz aytibdilar, islomni birinchi qabul qilgan inson ham ayol bo'lgan debdilar. Shu Xadicha onamiz bo'lganlar. Inshaalloh kelasi suhbatlarimizda bunga batafsil to'xtalamiz. Oy Poshsha degan singlimiz aytibdilar, ustoz bir hadisni o'qidim netdan. Sizlarning eng yaxshingiz ko'p xotinligingiz degan hadisni bormi ustoz debdilar. Bu Imom Buxoriyda kelgan ta'liq deyiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning gaplari emas. Ibn Abbos radhiyallohu anhu moning Jubayr ibn Mut'im radhiyallohu anhu ga aytgan gaplari. Va bunda ummatning eng yaxshisining xotini ko'p bo'lgan degan gapni gapirganlar, bunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ishora qilganlar. Uylan deganlar Jubayr ibn Mut'imga, uylan. Uylan, chunki nikohlik odam eng yaxshi insonning nikohi bo'lgan, nikohlik ko'p xotin bilan yashagan deganlar. Va hadisi shariflarda ko'p xotinlilikka targ'ib yo'q. Birorta targ'ib yo'q. Bitta shu Ibn Abbosdan bo'lgan ta'liq bor. Buni sahobaning so'zi deyiladi. Rasulullohning so'zlari emas. Sahoba uylanmay yurgan bir sahobaga uylan, uylanishlik, nikohli bo'lib yashashlik afzal ish. Chunki eng afzal inson nikohli bo'lgan deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni misol qilgan va u zotga ergash nikohli hayot kechirgin deb tavsiya qilganlar. Ko'p xotinlilikka tahdidlar bor, lekin adolat qilmasa. Ikkita xotini bo'lib turib, bittasiga moyil bo'lgan odamning bir tomoni moyil bo'lib tiriladi qiyomat kuni. Shol bo'lib qoladi. Bir tomoni ishlamasdan tiriladi deganlar. Bu qo'rqitishmi, qo'rqitish? Chunki ikki xotinlilik mihrobdan turib olib targ'ib qilinadigan mavzu emas. Ikki xotinlilik, qo'sh xotinlilik, ko'p xotinlilik bu har bir shaxsning ijtimoiy kelib chiqishiga qarab belgilanadigan narsa. Bu odamlardan ham maslahat so'ralmaydi. Ya'ni maslahat so'ralsa ham ish egalaridan so'rashlik bor, lekin inson o'zi bilish kerak nima qilyapkanligini. O'zining holatiga qarab hal qiladigan mavzu. Murod Kamilov degan birodarimiz, ustoz ota-onam, ahli oilam haqqiga duo qiling. Farzandlarimiz qorilardan bo'lsin, iltimos debdilar. Alloh subhanahu va taolo ota-onalaringizning umrlarini uzoq qilsin, qilayotgan ibodatlarini qabul qilsin. Sizdek farzandlarini yetishtirganlari uchun Alloh taolo dunyo va oxiratda boshlariga izzat tojini kiydirsin. Qilayotgan ishlariga Alloh subhanahu va taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Ahli oilangizning hayosini ibosini Xudoy taolo o'zi ziyoda qilsin. Farzandlaringizni Haq subhanahu va taolo siz o'ylagandan ham ortiq
amalli, ibodatli, solih, soliha farzandlardan, qori, qurro, boamal olimlardan bo'lishlarini Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Ravshan Muhammedov degan birodarimiz Koreyadan salom yo'llayaptilar. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Tolibjon degan birodarimiz, ustoz, ro'mol hijob masalasidagi masala diniy idorani saytidan olib tashlandimi, debdilar. Olib tashlanibdi. Bun man degan profildan birodarimiz, musulmonlar uchun pomada qo'ygan ayollarni nima deb o'ylash mumkin, ustoz, debdilar. Pomada qo'ygan ayollar deb o'ylash mumkin. Munira Bahodirovna Jalilova degan singlimiz savol beryaptilar. Nima uchun ayollarni shunchalik xo'rlashgan, deyaptilar. Islom bo'lmaganligi uchun shunaqa xo'rlashgan. Ayol to'g'risidagi tushunchalari shunaqa buzuq bo'lgan. Ayol to'g'risidagi buzuq tushunchalari sababli ayollarni xo'rlashgan. Bu xorlikdan ayolni islom qutqarib olib chiqqan. Ayolni boshqa din vakillari yerga ko'mib xorlayotgan paytida islom u ayollarni yerdan chiqarib qadamining ostini jannat deb e'lon qilgan. Islomning sharafi shunda. Yana shu joyda bir narsaga e'tibor qaratib ketish kerak. Ayol jamiyatda isloh bo'lsa, butun boshli jamiyat isloh bo'ladi. Ayol jamiyatda agar buzg'unchilik yo'liga kiradigan bo'lsa, ayolning qilgan buzg'unchiligini boshqa hech kim qila olmaydi. Chunki ayol tarbiyaning onasi. Ayollardan payg'ambarlar chiqmagan, lekin barcha payg'ambarlarni ayol tuqqan. Agar ayol isloh bo'lsa, uning avlodlari jamiyat uchun yetuk mutaxassis bo'lib yetishadi. Agar ayol, Xudo ko'rsatmasin, buzilsa, jamiyatni buzadigan odamlarni tarbiya qiladi. Alamzadalarni, nafrat ichiga to'lgan odamlarni yetishtiradi. Faras qiling, bir fohishaning o'g'li qanday jamiyat uchun foydali inson bo'ladi? Fohisha, mahallada fohisha bo'lib tanilgan, o'sha mahallada katta bo'lgandan keyin u bola, o'g'il ko'chaga chiqqan paytida seni onang fohisha deganda, u bola qanaqa nafrat bilan, odamlarga nisbatan qanaqa jinoyat ko'zi bilan qarab katta bo'ladi. Nuh alayhi salatu vasallamning farzandi kofir bo'lgan. Nimaga kofir bo'lgan desa, u farzand kofira xotinning tarbiyasini olganligi uchun kofir bo'lgan. Nuhning ayoli kofira edi. Ba'zilar aytadi, ayoli yaxshi chiqmay qolgan odamlarga senga undog'ida, senga mundog'ida deyishadi. Bu gapdan qo'rqish kerak, to'xtash kerak. Alloh subhanahu va taolo yomon ayollar bilan payg'ambarlarni ham sinagan. Payg'ambarlarning ham muborak boshlariga bunday musibatlar kelgan. Xiyonatkor, fohisha, buzg'unchi ayollar bilan bir oilada yashab, uning achchig'ini totgan payg'ambarlar bo'lgan. O'zining farzandini qutqara olmay qolgan Nuh alayhissalom butun yer yuzini suv bosib, hamma g'arq bo'lgan, faqat Nuhga ergashganlargina najot topgan paytida Nuh alayhissalom yig'laganlar. Ey Parvardigoro, seni ahlinga najot beraman deding-ku, nimaga o'g'lim najot topmadi, deb yig'laganlar. Shunda Alloh taolo aytganki, laysa min ahlik degan. U farzand seni ahlingdan emas degan. Pushtingdan, pushti kamaringdan zurriyoding, lekin sandan emas degan. O'sha sandan emas deganligiga sabab kofira xotinning qo'lida tarbiya topganligi bo'lgan. Buzg'unchilikda ham ayoldan ko'ra xavfli manba yo'q. Ayol bir oz ojiza sifatida ko'z bilan qaralsa-da,
lekin jinoyat qiladigan bo'lsa, ayolning fitnasi, fasodi juda ham keng tarqab ketadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning yo'llariga tikan tashlagan ayol ayol edi. Abu Lahabning xotini edi. Va mar'atuhu hammalatal xatob dedi Alloh taolo. Abu Lahabning xotini o'tin ko'tarib jahannamga kiradi dedi. O'sha o'tin ko'tarib jahannamga kirib ketayotgan xotin payg'ambar alayhi salomning yo'llariga o'tin tashlagan edi, tikan tashlagan edi. Hamza radhiyallohu anhoning ko'kraklarini yorib, jigarlarini sug'urib olib, yuraklarini olib tishlagan ayol edi. Keyin musulmon bo'ldi, lekin shu darajada jinoyatga ko'chasi shunga kirib qolgandan keyin, fitna qalbiga tushgandan keyin, kufr fisqning doirasida, muhitida bo'lib qolgandan keyin ayolning jinoyatlari og'irlashib ketadi. Lut alayhi salatu va salomning ayollari xoyina edi. Bachchavozlarga Lut alayhi salomning oilasidagi narsalarni olib chiqib sotgan edi. Oilaning ichidagi sirlarni tashqaridagi bachchavozlarga tarqatgan edi. Ayol kishi edi shu ham. Bu jihatlarga ham ayollarimiz e'tibor berishlari kerak. Najot topishlik kalitlari, jannat uchun kiradigan yo'l, maslak ayol ustidan, ayol yonidan o'tganidek, jahannamga ham ayolning xiylasi bilan ketib qolish ehtimoli yo'q emas. Alloh taolo Qur'oni Karimda az-zaniyatu waz-zani deb zoniya ayollar, zinokor ayollar va zinokor erkaklar dedi. Yoki zinokor ayol va zinokor erkak dedi. Nimaga birinchi ayolni zikr qildi? Chunki zino uchun, fohishalik uchun birinchi qadam ayoldan bo'lar ekan. Alloh taolo bekorga buni birinchi zikr qilmayapti. Qo'pol qilib aytganda o'zbeklardagi maqol ko'zini suzmasa ipini uzmaydi degan maqol. Shu oyati karimadagi az-zaniyatu kalimasining birinchi kelishligiga ishora shu. Vaholanki o'g'rilar haqida Alloh taolo Qur'onda oyat nozil qilganda as-sariqu was-sariqatu degan. O'g'ri erkak va o'g'ri ayol degan. Nima kelsa o'g'rilik ilk avval erkaklardan bo'ladi. Ayollar ham qilishi mumkin o'g'rilik. Bu Qur'oni Karimning kalima joylashlari ham mo'jiza hisoblanadi. Shuning uchun fazilat ma'nosini gapirayotganda mas'uliyat ma'nosini ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Ayol aytganimizdek jannatning kaliti, lekin fitna fasod buzg'unchilikka qo'l uradigan bo'lsa, u ayol fitnani tarqatishlikda juda keng faoliyat qilib yorishligi mumkin. Alloh taolo o'zi isloh qilsin. Akila Tayirova degan singlimiz aytayaptilar, nasroniylarga nisbatan ko'paytirib aytgan gapingiz o'zga so'zlaringizga nisbatan shubha uyg'otadi debdilar. Qaysi gap aytayaptilar bilmadim. 586-yildagi o'sha ayol to'g'risidagi mu'tamar majlisni aytayotgan bo'lsangiz, bu izlab ko'ring. Rasmiy qog'ozlar, rasmiy bayonotlar bular. Tarixning sijillasida turibdi. Bu biz to'qib aytayotgan narsa emas. Nimani aytayapti bilmadim, lekin bu gaplarimiz hammasi dalilli gaplar. Shirin G'afurova filolog bo'lib ketingay debdilar. Amin, filolog bo'lib ketay iloyo. O'zi filologman, to'g'ri. Filologiya bo'yicha o'qigan joylarimiz bor. Nasroniylar millat emas, taqsir deganlaringizga javob beruvdim hali. Millat, milal, millatu Ibrohim hanifa, Qur'oni Karimda oyat bor. Millatu Ibrohim hanifa.
İbrahim milleti. Şimdi milletten murat ümmet. Halk. Kıp manalarını ötücüge oladı. Şirin Gafurova, ötmüşten emez, hazırdan gəpirin. Hazır kanday el hukuki İslam'da dediler. İslam hazırda ge İslam bilen, ötmüşte ge İslam'ın farkı bar degen gəp yok. Şirin Gafurova. İsminiz Şirin eken, gəpleriniz biraz nordan. Hozirda islom bilan oldindagi islom degan gap yo'q. Avvaldagi islom ham, hozirdagi islom ham islom u. Amal qilmayotgan xalqlar islomga soya sola olmaydi. Hozirda ham aslini olganda musulmon millati ayolga nisbatan eng yaxshi huquqni beryapti aslida. Nikoh masalasi misol uchun. Nikoh masalasida musulmonlar biroz o'zlarining dillariga amal qilishlikda nuqsonga yo'l qo'ysalarda, boshqa millatlarning oldida namuna qilib ko'rsatishga arziydi. Ayolga nisbatan juda katta hurmat e'tiborimiz bor. Faqat o'sha Yevropaga taqlid qilayotgan, ularga havas qilayotganlarning yo'nalishida o'shalardan namuna olaman deb ayollar o'zlarini o'zlari xorlab qo'yishadi. Hozir Yevropa ayollarni reklama matosi sifatida qarashadi. Hozir ham. E'tibor bering, hamma reklamalarda bitta ayolni yarim yalang'ochroq qilib odamlarning ko'zi nazari tushadiganroq qilib ishlatishga harakat qilishadi. U ayoliga tikilib yondagi reklama orqa xotirangizga joylashish kerak. Psixologiya bo'yicha shunaqa qilishadi. Lekin ayoldan foydalanishadi. Ayol nima pul topadigan qandaydir matomi? Xorlik emasmi? Buzuq sahifalar, buzuq saytlar ayolni bugungi kunda juda ham xorladi. Buzuq sahifalarning 90% Yevropaniki. Ayolni kim xorlayapti? Shirin Gafurova. Ayollik shanini kim xorlayapti? Ona qarib qolsa o'rniga it boqyapti Yevropa odamlari. Onasini qariyalar uyiga topshiryapti. Nima qariyalar uyida mendan ko'ra yaxshi qaraydi deyapti. Ha, sendan ko'ra yaxshi qaraydi, to'ppa to'g'ri. Molni boqqandek boqadi. Ona bola aloqalari nima bo'ladi? Yevropa bu kerak emas menga deydi. Ona bola aloqalari nima kerak bor menga deydi. Nima qilaman onamga vaqt saplab deydi. Kashasini ettirab o'sha qariyalar uyqu bergani yaxshi deydi. Haqiqatda yaxshi qaraydi. Yaxshi boqadi ya'ni. Mehr, shavqat, ota-onalik tushunchalari barbod bo'lgan ancha-muncha o'rinlarda. Shirin G'afurova. Islomda bu narsalarda ancha oldindamiz biz. Ota-onaning yuziga tik qaramaslik, ota-onani hurmatin joyiga qo'yishlik. 80-90% biz yaxshi e'tiborda musulmonlarimiz. Maqtovga sazovor ya'ni boshqalar bilan solishtirganingizda. Ayol huquqi islomda biz aytganimizdek qiyomatgacha o'zgarmaydi islomda. Lekin musulmonlar bunga amal qilmaslik bilan qandaydir Yevropaga, qandaydir boshqa tuzumlarga havas qilish bilan ayollarimizning huquqini poymol qilishlari mumkin. Islomda u poymol bo'lmaydi. Shirin G'afurova, ayolni islom xorlamaydi, ayolni chala mullalar xorlaydi, urib haydab debdilar. Buni yana anu tuhmatchilarning gapiga ko'ra menga ishora qilyaptilar shekilli. Biroz ishora qilib o'tib ketdim. Shirin G'afurova, siz shuni yaxshi bilingki, o'sha biz haqimizda tarqatilgan gaplarning 99% yolg'on. Yolg'on gaplar. Pul undirish uchun aytilgan u gaplar. Uni ham ahmoq qilib pul olish uchun, buni ham ahmoq qilib pul olish uchun shunaqa qilib meni dushmanlarimdan pul olishlik uchun shunaqangi o'yinlarni o'ynashgan. Aslida unday bo'lmagan. Asli meni oila tutish tarzimni meni atrofimdagilar juda yaxshi biladi. Man beradigan
imkoniyat man qilib beradigan sharoitni men atrofimdagilar yaxshi biladi. Siz u menga xiyonat qilgan odamlarning gapi bilan menga baho berishlikda adashasiz. Chunki xoinlar xiyonatining yuzasidan aytayotgan gaplarida yolg'ondan, tuhmatdan boshqa gap gapirishmaydi. Bu tabiiy narsa ular. Haligi tulki uzumga qarab bir intilibdi, bir sakrabdi, ololmabdi, ikki sakrabdi, ololmabdi, keyin puf sassiq pishmabdi, xom ekan deb ketibdi degan misol bor, maqol. O'sha maqol bu. Ular shu saodat davri, o'shnaqangi chiroyli hayotni boy berib qo'ydi, chunki xiyonat qilganligi bilan. Endi ularni haydab chiqarib yuborish emas, haq huquqlarini o'rniga qo'yib qo'yganligimiz uchun undan chiqib ketib, endi tuhmat qilish kerak edi. Tuhmat qilmasa, nimaga ketding shunda baxtli hayotdan degan savolga yuzi qizarish kerak edi agar hayosi bo'lsa. Hayosi yo'q edi odamlarni. O'shaning uchun yuzi qizarmaydi. Ular o'sha Yevropada o'zini akasini qamalgani bilan siyosiy ochko yig'aman deb yurgan bir sharlatan ko'zi to'ng'izi ko'ziga o'xshadigan xotinlardan pul olib musulmonlarga nisbatan shantaj ishlarni qilishdi. Kuchi yetmadi. Battar bo'llaring. Qutuldim alhamdulillahi robbil alamin. Va o'sha bir to'da dushmanlar bor. Dushman o'zlari shaxsiy adovatim bor deb yurgan dushmanlar bor. Hammasining ichiga kirdi. Shu buzuqlar ham alhamdulillah o'zining har kim o'zining axlat doirasiga qo'shildi. Bundan xursandmiz. Shirin G'afurova, ko'zingizni yaxshilab oching agar ko'z bo'lsa. Ko'zingiz bo'lmasa, unda kisht. Umar Zohidov degan birodarimiz, assalomu alaykum domla. Bir makonda chiroyli qilib, bir xonada o'tirib ma'ruza qilinsa, maqsadga muvofiq bo'larmidi? Duch kelgan joyda ma'ruza qilish shayximiz bir joyda bo'lsa chiroyli bo'lardi. Debdilar, yaxshi bo'lardi ya, alhamdulillah bo'lardi. Ushunaqa sharoit bo'lmayapti-da endi, nima qilaylik? Umr oz, fursat kam. Birdan ajal kelib Azroil alayhissalom ketdik endi, tugadi ishingiz desa, qilishimiz kerak bo'lgan gaplarimiz qop ketib qoladi. Shunga bor fursatimizda ko'chada aytyapmiz, gapiryapmiz. Bizni ko'rmasdan turib ham eshitadigan odamlar bor. Biz o'zimiz bilganimizcha endi mana hozir buni MP3 qilib Telegramga qo'yamiz. Alhamdulillahi robbil alamin bugungi vazifamizni bekor o'tmadi deb o'ylaymiz. Ayol mavzusini boshlayapmiz. Alloh taolo kuch-quvvat berib tursa davom ettiramiz. Siz aytayotgan kunlar ham kelar. Hozir safardamiz, musofir yurtlarda yuribmiz. Sharoitimiz yo'q, ya'ni bir xonaga o'tirib qilishlikka, ko'chada bo'lsa ham qilyapmiz. Orzu qilamiz o'sha kunlar ham kelsin inshaalloh. Shirin G'afurova, siz g'irt tuhmatchi ekansiz-ku. Yaqinda arablarda ham shunaqa majlis bo'lgandi, ayol insonmi yoki maxluqmi degan o'tgan yili debdilar. Shirin G'afurova, g'irt tuhmatchi ekansiz. Qatta bo'ldi o'shani, bizga shuni linkini berib yuboring. Oy poshsha degan singlimiz aytayaptilar, lab bo'yog'ini ishlatmayman u, lekin lab bo'yog'i mumkin emas ustoz debdilar. Hali aytdim buni. Lab bo'yog'i asli shu tarixiy ko'rinishga ega ekanligi bor gaplar orasida. Lekin halol narsalardan qilingan bo'lsa, pokiza narsalardan qilingan bo'lsa, ba'zi lab bo'yoqlari labni qurishiga qarshi ham ishlatiladi, tibbiy sohada ishlatiladi. O'shanga o'xshagan narsalar bo'lsa va bu narsalar faqat o'zining eri uchun bo'lsa, o'zining mahrami uchun bo'ladigan bo'lsa, u muboh. Chunki innal asla fil ashiyai al ibahatu degan qoida bor. Narsalar aslida muboh bo'ladi.
uning haromligiga dalil sobit bo'lgandagina uni harom deyishlik mumkin bo'ladi. Uni harom deydigan dalil yo'q, lekin tashabbuh bor. Boshqa erkaklar uchun ziynatlanib chiqadigan bo'lsa, boshqa erkaklar uchun labini bo'yab ko'chada shunaqa qilib yuradigan bo'lsa, u joiz emas. Ayol kishi faqat islom bilan aziz bo'lgan ekanda debdilar. Nafaqat ayol kishi, butun insoniyat islom bilan aziz bo'lgan. Insonga nisbatan ko'rsatilgan e'tibor, hurmat, adolat islomda. Islomdan boshqa tuzumga chiqilgan sari insonning insoniylik qadriga putur yeta boshlaydi. Buni har qanday maydonda, har qanday bahs, munozaralarda isbotlab olishlik imkoniyatimiz bor. Ayol albatta islom bilan aziz bo'ldi. Erkaklar ham islom bilan aziz bo'ldi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning gaplari bor. Laqad a'azzana Allohu bil islam deganlar. Va tahqiq biz islom bilan aziz bo'ldik deganlar. Agar islomni tark qilsak yana xor bo'lamiz deganlar. Islom insonni aziz qildi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu oddiy tijoratchi inson edilar. Material sotib, mato sotib kun ko'rardilar. Boshqa bir fazilatlari butun dunyoga Abu Bakr Siddiq nomi bilan tanilishlari imkoniyatlari yo'q edi. Payg'ambarlardan keyin eng afzal inson kim desa Abu Bakr Siddiq deyishlikka sabab islom edi. Islomga bo'lgan iymonlari, iymonlariga bo'lgan sadoqatlari, do'stlariga, payg'ambarga nisbatan siddiqliklari u zotni Abu Bakr Siddiq maqomiga chiqardi. Islom edi bu. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu ning na husni, na obrosi, na bir nasabi va na bir cho'ntagida puli bor edi. Hattoki insoniylik huquqi ham yo'q edi, qul edi. Bu inson qanday qilib Bilal bo'ldi? Qanday qilib Ka'baga chiqib ilk ozon aytdi? Qanday qilib qiyomatga qadar odamlar o'g'liga havas qilib Bilal deb nom qo'yadigan maqomga erishdi? Islom bilan erishdi. Musulmon bo'ldi, iymonida sobit turdi. Eng og'ir kunlarda ham Ahad, Ahad deb turib berdi. Alloh taolo u kishiga o'zining fazlini berdi. Va yu'ti kullazi fadlin fadlah deydi Alloh taolo Qur'oni Karimda. Har bir insonga, har bir istig'for aytgan, iymonga sodiq bo'lgan insonlarga Alloh taolo o'zining fazlini ato qiladi. Mana shu fazl edi. Biz islom bilan inson bo'ldik. Islom orqali biz izzatga erishdik. Agar islomdan boshqa tomondan izzatni izlasak, Alloh taolo xor qiladi bizni. Bunga ko'zimizni ochishimiz kerak. Bu sifatlarga, bu siraga albatta ayollar ham dohil. Abror Ruziyev degan bir odamimiz. Qora aka, savolimiz: Amerikada yuk tashiydigan og'ir yuk mashinasida ishlaymiz. Alhamdulillah, namozlarni Alloh qodir qilguncha o'qib kelyapmiz. Yo'lda to'liq o'qish kerakmi yoki qasr qilaylikmi debdilar. Agar safar masofasiga yursangiz, albatta qasr qilasiz. Agar o'zingiz vatani iqomada turib, o'sha vatani iqomadan chiqqan manzili safar manzili bo'lmasa, ya'ni 80 km dan oshiq bo'lmasa, 60-50 kilometrga borib kelish bo'lsa, unda to'liq o'qiysiz. Tilla Qodirov degan birodarimiz: nimaga savollarga javob yozolmaysiz yoki javobi qiyinmi siz uchun debdilar. Shu savolingizga javob rosa qiyin menda hozir.
Xo'p. Savollarimiz kamayib qoldi shekilli, pastga tushamiz shekilli endi. Farhod Tursunov birodarimiz tepada savol yozdim debdilar. Hozir tepaga chiqamiz. Savollarimiz kamayib qoldi shekilli. E'tibor beringlar, Rustam degan gay bola bor. Gay menimcha u. Alam qilyapti unga. Unga e'tibor bermanglar, e'tibor bersanglar, jinnini jinni desang bir paysa ko'tariladi degandek gap. E'tibor bermanglar unga. Savollar qolmadi shekillik. Akrom Muxtorov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka, salomat bo'lsiz. Qora aka, savol yo'q-ku, duo talabmiz. Ota-onamiz va o'zimiz farzandlarimiz haqlariga duo qiling, oldindan rahmat debdilar. Inshaalloh oxirida duo qilamiz. Shi Yo'ldashevich degan birodarimiz aytibdilar. Ahli ayolimizni hijobga majburlasa bo'ladimi? Oldindan rahmat debdilar. Majburlash qaysi ma'noda? Avvalo nasihat qilish kerak. Majburiy qilingan amallarda savob bo'lmaydi. O'zi tushunib, o'zidan kelib chiqib qilish kerak, to'g'ri tushunib va bir narsani tavsiya qilayotganda o'sha sharoitni yaratib berish kerak. Qo'pol qilib tushuntirganda ba'zi aytganman, masalan, ro'mol o'ra desangizda ro'mol olib bermasangiz bo'lmaydi. Yo ro'mol olib berganman deb ko'pchilik aytadi, men misol aytayapman. Shunga o'xshagan. Bir ayolga, ayolingizga hijob o'ragin, ro'mol o'ragin deganda uni targ'ib qilib, ro'mol o'rasa, hijob o'rasa ko'proq mehr berish, sovg'a salom qilish, ko'ngliga yo'l topish ma'nolarini o'rtaga qo'yish kerak, sharoitlarini qilib berish kerak. Sekin-sekin, asta-astalik bilan inshaalloh bo'ladi. Chunki ko'p yillar mobaynida boshqa muhitda o'sib yurgan qizlarimiz, ayollarimiz birdaniga bu mavzularni tushunishlikka yoki qabul qilishlikka ko'tara olmasligi mumkin. Uni majburlab sindirib qo'ymaslik kerak. Yaxshi gapirib, tushuntirib, sekin-sekin, asta-astalik bilan yetkazib borish kerak. Fardo Indigi profildan aytibdilar.
Domla oldindan uzr savolim uchun. Oyatal Kursi surami Qur'on oyatlarida kelganmi yoki duomi oldindan rahmat debdilar. Oyatal Kursi o'zi aytib turibdi. Kursi oyati deb. Kursi haqida oyatning ichida bor, Baqara surasida keladi bu. 2-poraning Tilkar Rusulli basrog'ida keladi. Oyat bu. Bitta oyat hisoblanadi. Qur'oni Karimda kelgan sura emas, duo emas, oyat. Avazbek Temirov, Norindamisiz deb so'rayaptilar. Ha, Norindamiz. Bun men, hamma ayollarimiz duo qiling yakunida iltimos debdilar. Inshaalloh qilamiz. Komilov Muratxon degan birodamiz. Qora aka, peshinning farzini o'qigandan so'ng 2 rakat sunnatni o'qiladimi yoki 4 rakatmi debdilar. Bu 2 xil holat bo'ladi. Agar siz birinchi peshinning 4 rakatlik sunnatiga kirishib, keyin farzga qo'shilgan bo'lsangiz, 2 rakatini tugatib turib, keyin farzga qo'shilgan bo'lsangiz, ya'ni farzga takbir aytib qo'ygan u, siz 2 rakat bilan tugatib, farzga qo'shildingiz. Bunaqa paytda avval 4 rakat o'qiladi. Keyin 2 rakat o'qiladi. Yo'q, siz kelsangiz, peshinni farziga takbir aytilgan, sunnat o'qimadingiz, farzga iqtido qildingiz. Keyin nima qilasiz desa, keyin 2 rakat oldin 2 rakat sunnatni o'qiysiz. Undan keyin 4 rakatni o'qiysiz. Buni o'zi turli xil ijtihodlari bor. Ikkalasi ham bo'lsa bo'laveradi aslida, lekin men aytgan hozirgi usulda o'qiganingiz afzal hisoblanadi. Bahodir Adhamov degan birodamiz, islom tarixini qaysi manbalardan o'rganishni tavsiya qilasiz deb so'rayaptilar. Arab tilini bilsangiz, islom tarixi bo'yicha eng ma'qul kitoblardan bittasi Ibn Kasirning Al-Bidayatu va Nihayatu degan kitoblari bor. Juda ham mo'tabar kitoblardan. Imom Zahabiyning ham Tarixul Islom degan kitoblari bor. Keyin Mahmud Aqqot, Mustafa Aqqot nima yo'q. Mustafa Aqqotning Tarixul Islom degan kitobi bor. Bu ham arab tilida 22 jild mana shunaqa kitob. Shu kitoblar juda mo'tabar kitoblar. Keyin Siyaru A'lomun Nubalo degan kitoblari bor Imom Zahabiyni. Bu ham tarix rijollar to'g'risida, shaxslar to'g'risidagi kitob. Mana shu kitoblar juda mashhur mo'tabar kitoblar. Hozir endi Hazrat Rahimahullohning Islom tarixi degan 2 jildli kitoblari chiqqan. Bu ham o'sha manbalarning o'zbek tilidagi manbalardan biri hisoblanadi. Shulardan foydalansa yaxshi. Farhod Tursunov degan birodimiz, ustoz shu savolning javobi men uchun juda muhim. Iltimos javobini bersangiz. Bo'lgan parranda va hayvonlarning go'sht va suyagidan suyagidan un tayyorlab broler tovuqlarining yemiga qo'shib bersa bo'ladimi debdilar. Shunga o'xshagan narsalarning karohat to'g'risida aytadi ulamolarimiz. Karohati shunaqangi yemlar oqibatida ko'p o'rinlarda quturish kasalligi kelib chiqyapti. Ehtiyot bo'lish kerak deydi. Buni tibbiy tomonini ko'rish kerak. O'sha tibbiy tomonidan shunaqangi mikroblar tarqalib, quturish kasalliklariga sabab bo'lishligi aniq isbotlansa harom bo'ladi. Oyposhsha degan singlimiz aytayaptilar, ustoz ba'zilar ko'p xotinlikka buyurgan deyishyapti. Ular qanday toifalar debdilar? Toifalasini bilmadim. Lekin buyruq emas. Buyruq emas, ikkinchi xotinlik, uchinchi, to'rtinchi xotin masalalari ruxsat. Azimat emas u. Ba'zan bo'lishi mumkin, lekin ruxsat. Ruxsat berilgan. O'sha uylansa bo'ladi. Lekin adolat qilishlikdan qo'rqsa, fawahida kalimasidagi fo vujubiyatni dalolat qiladi. Vojib bo'ladi bittada qolishlik. Ikkitaga kuchi yetmasa, vojib bo'ladi bittada qolishlik. Bittaniga uylanish kerak degan oyat Qur'onda bor.
ikkita, uchta, to'rttagacha uylanishga ruxsat bor. Buyruq emas. Behzod Saidbekov degan birodarimiz Umar ibn Xattob kinosini ko'rgandan keyin sahobalar to'g'risida amr ma'ruf eshitganda yoki tarix kino kitoblarida o'qiganda shu kinodagi aktyorlar ko'z o'ngimizga kelsa hech nima qilmaydimi debdilar. Yo'q. U aktyorlarning umuman tarixdagi o'tgan odamlarga aloqasi yo'q. Ularni ko'z o'ngimizga keltirmang. Sahobalar umuman boshqa insonlar bo'lishgan. Sahobalarning siyratlarini o'qing, o'sha siyratlarda ularning ko'rinishlari ko'z o'ngingizga keladi. Duo so'rablar Nizomiddin Haydarov inshaalloh. Rustam Sekret degan birodarimiz fitr namozidan keyin ham nafil namozini o'qisa bo'ladim debdilar. Bo'ladi albatta. Sulaymonov Oybek, Hamidulloh Xayrulloh Hamidov haqida ham gapirib o'tsangiz ustoz. Nima deb gapirsam bo'lar ekan? Xayrulloh Hamidov. Birodarimiz Hasan Xo'ja Nasriddinov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Ustoz, bank pulni avtosalonga to'lab berib, mashinani xaridor nomiga o'tkazib berib, pulni to'lamaguncha sotish huquqini bermasa, shu savdo joizmi debdilar. Bu joyda yana ko'p savollar bor. Bank mashinani o'zi sotib olib, sizga qimmatga sotsa, joiz bo'ladi. O'shanda sotish huquqini yo'q qilib qo'yishlik haqqi bor bankni. Ya'ni mashinani o'ziga sotib olib, 10 mingga sotib, sizga 12 mingga sotsa nasiya. U joiz. Lekin bank sizga qarz berib, sizni nomingizdan 10 ming u yoqqa to'lab olib, sen endi sizdan yana 12 ming oladigan bo'lsa, bir ribo bo'ladi. Joiz emas. Oybek Zuparov degan birodarimiz aytiblar, qiz bolaning voyaga yetishi qanday aniqlanadi debdilar. Qiz bolaning voyaga yetishligi ilk avvalo ixtilom bilan aniqlanadi. Ixtilom bilan. Ya'ni qiz bola ham ixtilom bo'ladi. O'shandan bilinadi. Agar ixtilomdan bilinmasa, unda hayzdan bilinadi. Agar hayz ham kechiksa, tuklardan bilinadi deyilgan. Tuklar orqali balog'at ketgani bilinadi. Agar undan ham kechiksa, u ham zohir bo'lmasa 15 yoshdan balog'atga yetdi deb mutlaq hamma ittifoq qilgan hisobga olinadi. Yo, buni ana Rustam Muvarati zino demanglar, ota-onasiga bunaqangi yomon gap gapirmanglar. O'zi geylarga soliq to'lab yuradigan odam. O'shaning uchun men shunaqa dedim buni. U o'z odam deb ham sal obro'sini ko'tarib qo'ydik. Odam emas u. Battar bo'lsin, qo'yaveringlar. U bizga kelib bizni kuzatishini o'zi mag'lubligini dalili. U mag'lub bizdan ya'ni bizga ichida tan beradi ya'ni.
birovga tan berdirish uchun yurmayapmiz biz, lekin bizga tan berganligi uchun bizni sahifada yuribdi. Bizni kuzatayotgan fitnachilar bor-u, bu suhbatlarimizni ham kesib-kesib boshqa joyda biz orqali o'zlarini reklama qilishyapti-yu, u o'sha tan berganligi, yutqizganligini tan olganligi shu. Rustam Karimlarni burnini yerga ishqab qo'yganligimizga dalil shu. Kechasi uxlolmayapti bular, kunduzi halovati yo'q. Battar bo'linglar. Shunaqa qilib qo'yamiz biz. O'shanga e'tibor bermanglar, akillab turaversin. Ataylab shunga bloklamayapman. Yuraversin shu tilda. Ikrom Sharafzoda degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, Alloh ilmingizni yana ziyoda qilsin. Biz Eronda safardamiz. Shiyalar so'ygan jonliqni iste'mol qilish mumkinmi debdilar? Shiyalar agar o'sha bismillah Allohu akbar bilan so'ygan bo'lsa, albatta joiz bo'ladi. Lekin shiyalarning kufrga ketgan toifalari bor, Rofizalar deyiladi, yoki ba'zi toifalar bor. O'sha bid'ati kufr darajasiga yetganlari bor, o'shnaqalar so'yganini yeb olmaydi. Hazrati Ali'ni payg'ambar deydi, ba'zilari Hazrati Ali'ni iloh darajasiga ko'taradi. Bunaqa toifalarniki bo'lmaydi. Lekin Isno Ashariya toifasi bor va o'sha Zaydiylar ham aytiladi, ularning so'yganlarini yeyish joiz. Abdug'ani aka oka degan profildan birodarimiz, ustoz tahoratdan so'ng istinjo qilsa bo'ladimi? Qilmaganligi esiga tushib qolsa debdilar. Yana qaytadan tahorat qilasiz istinjo qilsangiz. O'zi yomon adashdim. Ya'ni istinjo qilmaganligi esiga tushgan bo'lsa, tahoratdan keyin istinjo qilsa, tahorat sindiradigan bir amal qilmagan bo'lsa, unda tahorat yangilamaydi. Lekin tahorat sinadigan bir amal yuzaga kelsa, unda tahoratni yangitdan qiladi. Akbar Rahmonov juda yaxshi tavsiya beribsiz. Azizlar, gunohga botib bu odamga yozmanglar, e'tibor bermanglar, javobsiz qoldiringlar debdilar. Javobsiz qoldiringlar. Javobsiz qoldiringlar. Yomon alam qilayotganligini bilyapmiz. Battar bo'lsin. Hasanxo'ja Nasriddinov degan birodarimiz. Bir ishchi ishini yaxshi qilmasa, boshqa shaxs uning ishxonasiga borib, uni o'rniga o'zini xizmatini taklif qilishi joizmi debdilar. Biroz mavhumroq savolingiz, ya'ni siz bir savolni berib turib, shu orqali bir ishni amalga oshirish ma'nosida aytayotgan bo'lsangiz, bu mavhumroq, ya'ni lekin masala ma'nosida bir joyga borib, inson o'zining ishini taqdim qilishlikka mutlaq haqqi bor. Muslim axi, nega rahim turdilar bilan yuzma-yuz ko'rishib gaplashib olmaysizlar debdilar. Chunki rahim turdilar odam emas, biz odamlar bilan yuzma-yuz gaplashamiz. U bilan yuzma-yuz gaplashganimizda uning tuhmatchi, iflos, yolg'onchi, keyin xotin chalish, gapini ustidan chiqa olmaydigan, aytgan gapiga dalil keltira olmaydigan bir rasvo odamligini ko'rganmiz. Nimasini kelishamiz u bilan? Bo'lib mayli sizni rasvoligingizga biz qoyilmiz deymizmi? Xohlagan ishini chaynab yuraversin. Uni gapini eshitib yurgan Muslim axi
Müslüm birader, ko'zingizni kattaroq oching. Kimni gapini eshitib yuribsiz? Ularning gapi gapmi? Gap emas-ku, ular odam emas-ki, qanaqa gapini gap deb olasiz ularni. Qanaqa qilib kelishamiz ular? Qanaqa qilib kelishamiz? Xolitun nasa fi axloqihim va xolifuhum fi a'malihim. Hazrat Umarning gaplari. Odamlarning tabiatlariga kelishamiz. Ba'zan odamlar badjahl bo'lishi mumkin. Ba'zi odamlar tez, ba'zi odamlar sokin. Tabiat bu. Kelishamiz unga. Bo'pti, ba'zini sokinligiga, bo'pti bu sokinroq deymiz. Ba'zi badjahl, bu badjahl deymiz. Lekin xolifuhum fi amalihim, amallarda xilof qilamiz ularga biz. Tuhmatchi ular. Tuhmat. Shu kunga qadar menga qilingan tuhmatlarining birortasiga dalil keltira olishgani yo'q. Ularning gapini eshitib yurgan sizga achinish kerak, Muslim axi. Ularning gapini o'qib, ularning atrofida o'shalarning gaplarini biz bu yoqqa olib kelib, mana qilib tarqatishingizga sizga achinish kerak. Achining, bu isrof vaqtingiz. Umringiz isrof. Yana shu savolni beryapsiz. Nega sizni valati zino deyishyapti? O'tgan safar javob berdim-ku sizga. Mana masalan sizni men valati zino desam, valati zino bo'lib qolasizmi? Bo'lmaysiz. Bekordan bekorga hech qanaqa narsasi shunaqa desam, bu juda og'ir tuhmat bo'ladi. Siz unaqa bo'lib qolmaysiz. Bu gapni gapirayotganlar, demak, bu mavzuda o'zlari shunaqa. Demak, mana mana shu gapni gapirganlar uchun men aytganman. Bu Mirrahmat degan Amerikada yurgan iflos meni ommani oldida valati zino deb yozgan. Yozganda men aytganmanki, nima seni onang buzuqmi deganman. Uni o'ziga yozganman, shaxsan o'ziga. U xoin, men shaxsan o'ziga sen onang shunaqami, buzuqmi seni onang degan gapimni chiqarib olib tashqariga mana meni onamni buzuq deyapti deb gap tarqatgan. Asli mavzuning boshi meni mana shunaqa valati zino degan. Muslim axi, qalbingizdagi bunaqangi g'illi g'ashlarni chiqarib tashlang. Qiyomat maydoniga iymon keltirgan bo'lsangiz, ertaga yozayotgan, aytayotgan, qilayotgan ishlaringizga javobgarlikni his qilsangiz, iymoningiz bunga komil, sodiq bo'lsa, bu ishlarni yig'ishtiring. Men ularni 3 taloq qo'yganman. Ular, ya'ni Mirrahmatni 3 taloq qo'yganman. Bu rahim turdini men odam o'rniga qo'shmayman. Bu meni ayblayotgan gaplarini hammasida siz uni basharasini o'zini ko'ring, o'zi shu. Oilasi parokanda, opasi alkashlar bilan aroq ichib yuradigan iflos, onasi yaxshi xotindir, men bilmayman, lekin o'zi problemaga kirib qolsa onasini sudrab yuradigan bir hezalagroq bola. Ko'chada bir erkak emas, rahim turdi erkak odam emas. Bor gaplashib ko'ring, gaplashganman men, yuzimiz gaplashganman. Erkak odam emas. Nimaga tuhmat qilyapsan desam, tuhmat qilaveraman degan yuzimga. Meni ishim shu degandek. Isbotla mana sen meni falon deb aytyapsan. Isbotlasam isbotim yo'q degan. Nimaga aytyapsan sen men shunaqaman degan. O'shanda kaltak yegan, urganman men uni. Uni gapini tarqatib olib kelyapsiz. Vaqtimiz olyapsiz, Muslim axi. Allohdan qo'rqsangiz, iymonli odam bo'lsangiz, bu ishni to'xtating. Yo'q, men shunaqangi axlat tashib yuradigan bir aravaman desangiz, unda bu ishni butga olib kelmang. O'sha axlat tarqatayotganlarni o'sha o'zini oldida yuravering. Bu ishingiz noto'g'ri. Akrom Muxtorov degan birodarimiz, qora aka, kimda turgan hasharotni o'ldirsa qoni teksa kiyim benamoz bo'ladimi? Masalan, chivin pashcha debdilar, yo'q, benamoz bo'lmaydi. Abu Abdulloh degan birodarimiz, domla savolga javob bermadingiz debdilar. Savol qidiryapman, o'sha bir soatdan buni topa olmayapman.
Abu Abdulloh. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalar shunday muomala qilishganmi musulmonlarga, insonlarga ibrat bo'lishni o'rniga so'kib haqorat qilish xulqda. Bunaqangi ham jumla tuzmagan sahobalar. Sahobalarning ahli kufforga javob qaytarganlari bor. Sahobalarning oralarida ilm borasida ba'zi odamlarga qattiq gapirganlari bor. Sahobalarni manbasi bo'lgan, biz musulmonlarning manbalarimiz bo'lgan Qur'oni Karimda ahli kufforlarni najas degan oyatlar bor. Innamal mushrikuna najas degan Alloh taolo. Mushriklar najas. Oyat. In tahmil alayhi al-hath aw tatrukhu al-hath degan. Itga o'xshatgan Alloh taolo kofirlarni, munofiqlarni, ba'zi mushriklarni it degan. Haydasang ham, ursang ham, so'ksang ham tilini osiltirib turaveradigan it degan. Haqoratmi shu ham? Haqli bo'lgandan keyin buni sifatini aytilgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlari xavorijlarni jahannamning itlari deganlar. Abu Abdulloh birodarim. Va bizga haqorat ishlatayotganlarga misli qadar qaytaryapmiz biz. Misli qadar qaytaryapmiz. Muomalatul misl deydi buni. Misli qadar qaytaryapmiz. Biz endi ular singari haqorat qilmayapmiz. Bizni valati zino deganlarni aytyapmiz. Onasi buzuq demak ushalarni deyapmiz. Mana shu gapimizni bo'lib, mana bizni haqorat qilib tarqatyapti shu mirrahmatlar. Men mirrahmatni onasini buzuq deydigan axloqsiz odam emasman. Meni onamni meni valati zino deganligi uchun unga shu gapni gapirganman. Seni onang buzuqmiki, meni onamni shunaqa deyapsan deganman. U joyini kesib tashab, shu gaplarni tarqatishgan. Ishonchli odamlar emas ular, xoinlar. Butun muhojiratda yurgan, musofirda yurgan birodarlarimizga emas bu gap. Ular o'sha birodarlarni qo'zg'ash uchun ularni orqasiga bekinib, mana Abror hammani shunaqa dedi deydi. Men bitta post qo'ysam, o'sha postni olib, o'sha atrofimdagi odamlarga jo'natadi. Mana sen haqingda yozyapti, ko'ryapsanmi? Sen ko'rdingmi, Abror shunaqa deydi. Shunaqa pastkash odamlar. Mana shunaqaga ilinganlar ham bor. Men haqimda yozyapti ekan deb. O'sha ilinganlardan bittasi Abu Muslim. Tamom o'shalarning mardikori bo'lib qoldi allaqachon. Jaholat shu ekanda, jaholat yomon ekanda. Abu Muslim johil edi. O'sha johillarga mardikor bo'lib ketdi endi. Alloh isloh qilsin, tavba qilsin Abu Muslim birodarimiz. Yana qaytib aytaman. Lekin ularga asli ular ham bir tiyinga olmaydi Abu Muslimni. Hozir xizmat qildirib, ertaga unga ham xiyonat qilishaveradi. Buni bilmayapti bechora. Jaholat shunaqa ekan. Mana shunaqa qilishadi. Men har birta postimni screenshot qilishadi, har bir gaplarimni eshitishadi. Haliga aytganimdek, bu ularning mag'lubiyati aslida. Mag'lub odamlar, mag'lubligini tan ololmaydigan mag'lublar. Alam qiladi ularga, alam qiladi. Shuncha harakat qilyapmiz, hech iloji yo'q-a deyshyapti. Battar bo'llaring. Chunki sallarda nima bor? Hasad bor. Ig'vo bor. Sallar hasad qilgan sari, ig'vo qilgan saring Alloh taolo bizni maqomimizni ko'taradi. Bu bo'lsa, ularni yana alamga tushiradi. O'shaning uchun Abu Abdulloh birodarim mavzuni kengroq tushunishingizni tavsiya qilaman. Oybek Zuparov degan birodarimiz, ustoz bir savol, nojo'ya bo'lsa uzr, men Samarqandga bordim va birinchi marta ko'rdim Shi'alar masjidini. Namoz o'qib olay deb kirsam, ular toshga sajda qilishyapti. Shu holda biz shu masjidda namoz o'qidik, shu to'g'rimi debdilar. Joy pok bo'lsa, to'g'ri namoz o'qisangiz, namozingiz namoz bo'laveradi.
ular toshga sajda qilishining sababi yer jinsidan bo'lishligi farz ularda. Sajda o'rni yer jinsidan bo'lish kerak. Joy namozga yoki gilamga sajda qilishligi joiz emas deydi. Ularni fiqhida, zaydiylarni fiqhida, isno ashariylarni fiqhida bu sobit ularni fiqhiga ko'ra. Joy pokiza bo'lsa namozingiz namoz bo'laveradi. Muhammad Amin Abdurahmonov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Xoiza ehtilom bo'lib qolsa g'usl qiladimi? Javobingiz oldindan rahmat debdilar. O'zi ehtilom bo'lishlik, xoiza bo'lishlik junublik o'zi. Masalan, xoiza ayol ehtilom bo'lsa, agar g'usl qilsa ham junublikdan chiqmaydi u. Chunki xoiza holatida. U qachon hayzi tugagandan keyin g'usl qilsa junublikdan chiqadi. Lekin g'usl qilish cho'milish ma'nosida, pokizalik ma'nosida cho'milaveradi, buning muammosi yo'q. Ustamga gapirmanglar. Jirillab turaversin. Musulmonga qo'l ko'targanmisan deydi Rustam. Hazrati Umarni tanimaydi shekilli bu. Hazrati Umar senga o'xshagan, senga o'xshagan demay, sahobalar senga o'xshamagan. Sahobaki tobiiylar ya'ni. Eng yomoni ham senga o'xshamagan. Sen endi Geyropani yetim bolasisan. Ma'naviy deyapman ya'ni. Ota-onangga til tekizmayman, xotirjam bo'l. Rustam Geyropaning yetim bolasi. Hazrati Umar mana shunaqa fitna qilib yurgan Subayg ibn Isl degan odamni olib kelib rosa urganlar. Musulmon edi u ham. Fitna fasod tarqatib yurganligi uchun fitnachiman, fitnachiman deganlarga o'xshagan fitna o'sha davrning fitnasini qilganda olib kelib urib Madinada qamab qo'yganlar. Bir hafta kaltak yegan, bir hafta. Taxminan bir hafta kaltak yegan, oxiri keyin chiqib dod degan. Ey Umar, yaxshisi o'ldirib qo'ya qol degan. Chiroyli qilib o'ldirgin. O'ldirsang, yo meni tarbiyalamoqchi bo'lsang tarbiyalandim, endi qilmayman deb fitnasdan tavba qilgan. Keyin qo'yib yuborganlar uni. Qo'yib yuborganda ham musulmonlarga qo'shilmaslik sharti bilan qo'yib yuborganlar. Bugun Umar yo'q. Senga o'xshagan Geyropani yetimlari musulmonlarga tashlanyapsizlar. Umar bo'lganda edi, sallarini ushlab oborib o'tqizib qo'yardi o'tirgan joyinga. Salla nima deydi? Butqa odam sallar, butqa. Na islomdan bir narsang bor. Na madaniyatdan bir narsang bor, na bir erkaklikdan bir narsang bor, na bir ko'chaga javob beradigan xulqing, atvoring yo'q. Tamomila butqa, mag'zaba odamsizlar. Tarifinglar sizlarni. Men seni do'stingman, ko'ryapsanmi? Ochiq-oydin seni yuzingga aytyapman kimligingni.
o'zingni o'nglagin. Bitta maslak tanla, kimsan, kimligingni oshkor qil. Maslak tendensiyang bo'lsin, prinsiping bo'lsin. Musulmonmisan, musulmonchiligingni qil. Sen musulmonchilikdan ham mahrumsan, ya'ni amallaridan. Seni musulmon deyman, musulmonsan. Lekin mahrumsan ko'p narsadan. Erkaklikdan ham mahrumsan. Chunki uzoqdan turib sakrayverish hammani qo'ldan keladi. Kel bu yoqqa desam, men DXXga ushlab berasan deydi qo'rqoq. DXXga nima qilaman seni ushlab berib? DXX ham seni boshiga urmasa kerak. Chunki bir tinga qimmat odamsan. Faoliyating bir tinga qimmat, ya'ni mashinaqa haqorat qilib bir narsa topaman degan odam hech kim senga ergashmaydi, muxolifat ham ergashmaydi senga. Ya'ni axlat odamsan. O'shaning uchun yutqizasan, doim o'shaning uchun yutqizasizlar sizlar. Siyosatda ham sizlarda o'rdinglar yo'q, siyosiy ma'noda ham orqada odamsizlar. Yo'q sizlar, ya'ni yo'q o'rtada sizlar. Sizlar bor ekansizlar, iqtidor kuchayaveradi. Mushni, ya'ni kuchli tirgagi bor, madaniy saviyasi bor, muxolifat yo'q. Shuning uchun iqtidor kuchli bizda. Alhamdulillah. Madaniy saviyadagi, ilmiy ma'nodagi muxolifat bo'lganda edi, uni e'tibori bo'lardi. E'tibori ham yo'qda, e'tiborsizlikdan alam qilyapti bularga. Shu ta'riflarni yaxshilab yodlab olinglar. Bular shu odamlar. E'tiborsizlikdan abjag'i chiqib, pachag'i chiqib yuribdi bular. Savollar bo'lsa birodarlar beringlar. Bo'ldi, unga e'tibor bermanglar. Uni bugungi poyi, bugungi nasibasi bo'ldi, yetadi. Nigora Mahmudova degan singlimiz yoki opamiz aytayaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Yerdan pul topib olish xoh mayda bo'lsin, xoh yirik bo'lsin, uni ishlatish mumkinmi yoki sadaqa qilib yuborish joizmi debdilar. Yerdan pul topib olgan odamga shu pulni topib olmasangiz yaxshi bo'lardi deyiladi birinchi. Nimaga desa, topib olgan odam luqota degan alohida mavzu bor. Yo'qolgan pulni topib olishlik. Olishlikda niyatni egasiga qaytib beraman deb olish kerak. Innamal umuru bimaqosidiha degan qoida shunda ishlaydi. Ya'ni ishlar maqsadlariga ko'ra baholanadi. Ya'ni siz olayotganda uni egasiga qaytib beraman desangiz, omonatdor bo'lasiz. Sizga omonatdorning ajri, savobi va hukmi joriy bo'ladi. Lekin olayotganda o'zlashtiraman deb olsa, endi bu odam g'osib, qaroqchi, birovning pulini o'g'irlaganlik hukmiga o'tib qoladi. Maqsadlarga bog'liq. Birinchi o'rinda topib olgan narsani ilmini bilishingiz kerak. Olayotgan paytingizda egasiga qaytib beraman deb olishingiz kerak. Va o'sha narsani egasi o'sha atrofda yo'qolganligini e'lon qilish kerak. Va uning belgilarini berkitib turib, egasi kelganda belgilarini so'rab berish kerak. Iloji boricha ba'zilar 6 oy, ba'zilar 1 yil, ba'zilar 2 yilga qadar uning egasini izlash kerak deydi. Topilmadi, 2 yil qadar deylik masalan, uzog'i bilan. Egasi topilmadi, u pulni nima qiladi desa, endi u pulni kambag'allarga, haqli odamlarga egasining nomidan sadaqa qilib yuboradi. O'zi kambag'al bo'lsa, o'zi o'sha egasining nomidan o'ziga sadaqa qilib ishlatib yuborsa ham bo'ladi. Faqat shart shuki, 3 yildan keyin, 4 yildan keyin egasi yana qaytadan kelib topilsa, egasi shunaqa pul meniki edi desa, baribir to'lab berish kerak. Sadaqa o'zining nomiga o'tib ketadi va u o'zi egasiga pulni qaytib to'lab beradi. Birodarlar, menimcha suhbatimiz
tugab qolyapti. G'ulam Jo'rabayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum abror aka. Zakotni masjid qurilishiga bersa bo'ladim debdilar. Yo'q. Zakot unaqangi ommaviy manfaatlar uchun ishlatilmaydi. Zakot bir shaxsni o'ziga mulk qilib beriladi. Abu Ibrohim degan birodarimiz masaladan umuman bexabar ekanlar. Oxirgi savolga javob beramiz. Ancha suhbatimiz qancha bo'pti o'zi? O, mashaalloh, 2,5 soat bo'pti bugun. Oxirgi savolga javob beramiz. Xo'p, Mehrob Ashurov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Beradigan zakotni bir kishiga emas, bo'lib-bo'lib boshqalarga ham bersa bo'ladim debdilar. Bo'ladi, faqat zakot berayotgan pulingizni mablag'i zakot olayotgan odamning nimasigadir yarab qolsa, savobi yaxshi bo'ladi. Masalan, deylik, $1,000 zakot berishingiz kerak. Uni $10 100 ta odamga bo'lib bersangiz, 100 ta odam u $10 pulga hech narsaga erishmaydi. $100 10 taga bersangiz, 10 ta odam $100 pulni bir narsalik bo'lib qola olmaydi, misol uchun. O'shani bitta odamga $1,000 bersangiz, $1,000 u masalan qishloq joylarida bir yer olib qo'yishi mumkin. Ozgina yoki bir do'konini yurgizishi mumkin. Ya'ni u ishi yursa, uning qo'lida 10 ta odam ishlab, u 10 ta odam o'zini uydan 5 tadan odamni to'ydirsa, ko'ryapsizmi qancha 50 ta 100 ta odamga manfaati tegyapti. Mana shunaqangi qilish kerak. Zakot berganda ba'zi ulamolar aytadiki, boy qilib ber deydi. Bo'lib berish joiz, mayli bo'lib beravering, lekin zakot olayotgan odam nima dirga ega bo'lib qolish kerak. Olgan zakotiga foydalanib, manfaatlanib, ko'pchilikka manfaati tegadigan bo'lib qolishligini o'ylash kerak. Xo'p, suhbatimizni yakunlaymiz. Duo so'raganlar ota-onalarning haqlariga, farzandlarining haqliga, ahli ayollarning haqlariga, o'zlarining haqlariga duo so'raganlar bor. Alloh taolo o'sha duo so'ragan birodarlarimizni qalblaridagi o'zlari xohlaganlaridan ham afzalini Alloh taolo o'zi ato qilsin. Ahli ayollarimizning haqqiga duo qiling degan birodarimiz bor edilar. Alloh taolo ahli ayollaringizni hayosini, ibosini ziyoda qilsin. Farzandlaringizni tarbiyasida Haq subhanahu va taolo ulkan shijoat, g'ayrat va iffat ato qilsin. Farzandlaringizni dunyo oxiratda baxt saodat keltiradigan farzandlardan bo'lishini Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Bemor birodarlarimiz, yotgan bemorlar bor. Haq subhanahu va taolo bemorlarimizga shifo ojil ato qilsin. Bu bemorliklariga ajr mukofotlar, sabr ajrlar bersin. Haq taolo bu bemorliklarini o'rnini yaxshiliklar bilan o'zi to'ldirsin. Ulamolarimizni o'tganlarini Alloh taolo o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Yurtimizda bo'layotgan islohotlar ichida musulmonlarning manfaati uchun bo'ladigan islohotlarni Xudoy taolo o'zi ziyoda qilsin. Barchalarimizni ikki dunyo saodatiga erishadigan amallarga muvaffaq qilsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته